kameraga qarayman shunda oldin boshqacharoq boshlardikku nega unaqa qilib qo'ydikg assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar fikrat tahlil dasturining navbatdagi soni efirda studiyada doimiy ekspertimiz fikrat tahlilchis tarixchi ixtiyor isonov assalomu alaykum vakum ixtiyor aka xush kelibsiz bugun yana bir og'riqli mavzu ixtiyor aka nega biz umuman angliya tomonidan hindistonni bosib olinishi deymiz nega bizning angliya bilan urushimiz emas u axir u bizni ajdodlarimizga hujum qilgan angliya yo'q endi hindistonda faqat o'sha boburiylar emas edida u yerda boshqa en di kichik kiyazliklar boru kichik knyazliklar bilan o'sha vaqtda avrangzeb davridagi boburiylar imperiyasini solishtirsak asosiy qismi boburiylar bo'lganku ya'ni boburiylardan tortib olgan u yurtni shunday desa ham bo'ladi ya'ni inglizlar bir ming yetti yuz elliginchi <coughs> yillarda <coughs> <coughs> ya'ni umuman e, aniq kirib keladigan <laughs> vaqtini <ediyem>. aytyapman <laughs> undan oldingi ki, kichik kichik ki, ki, yurishlari emas o'sha <laughs> uh -huh. uh, o'n sakkizinchi asr deylik o'n sakkizinchi asrda bizning ajdodimizga hujum qilgan shundaymi shunday hozir o'ylab ko'rsak biz tariximizda britaniya bilan urushgan ekanmizda ha urushganmiz agar turkiylar umumiy tarix olinadigan bo'lsa yo'q u unda aniq lekin boburiy bizning to'g'ridan to'g'ri ajdodimizga inglizlar hujum qilgan o'n sakkizinchi asrda va ularning juda katta mamlakatini olib qo'yganshunday ming afsus mana endi ixtiyor aka hozir ruxsat bersangiz bir faylga ya'ni bir xaritaga e'tibor bersak demak ushbu xaritada de, hozir mana shokirjon mana shu vaqtlarda siz boshqa kamerani ham olib tursangiz bo'ladi nurbek yordamlashib hmm. yuborsangiz bo'ladida ya'ni ko'rsatuv iloji boricha sifatli chiqsin deyman <coughs> ya'ni hamma iloji boricha mana shunda birga ishlasin mana hozir boshqa bir xarita bor o'chiring <coughs> uni demak e, ixtiyor aka mana hozir ekranga qarasak biz bu yerda ma endi to'g'ri mo'g'ol imperiyasi deb yozib qo'yibdi aslida biz mm -hmm. bilamiz bu a, qaysi imperiyaligini mana e, biz boburiylar <coughs> imperiyasini ko'ryapmiz bu 1700. ming yillar ya'ni 18. sakkizinchi asrning boshida mana mm -hmm. shunday katta boburiylar imperiyasi bo'lgan bu yerda qaraydigan bo'lsak birinchi bo'lib o'sha ajdodimiz bobur hazratlarining kirishlari mana bu qobul tarafdan mana qobul tarafdan <coughs> kirishlari va bir ming besh yuz yigirma beshinchi yil mana bir ming besh yuz yigirma beshinchi yil qayergacha egallangan va undan keyin bir ming besh yuz o'ttizinchi yil va akbar davri akbar shoh davri mana bir ming olti yuz beshinchi yilda mana ranglari bilan ko'rsatilgan yana qayerlar qo'shib olinyapti De... Da, hop undan keyin avrangzeb davri mana bu yergacha kelyapti avrangzeb davrida ixtiyoriga mana shu joylargacha kelyapti avrangebha bu bu juda yam janubgacha tushilyapti va ani undan keyin biroz yo'qotilgan davrlar bor o'sha siz aytgandek ba'zi bir knyazliklar mustaqil bo'lgan mana shu yashil tarafgacha bu buyuk boburiylar imperiyasi <coughs> davlati mana <coughs> shu xaritada to'liq boburiylar imperiyasi bo'lgan hurmatli muxlislar mana endi bir ming bir ming yetti yuz yettinchi yildagi xarita deb bu aniq ko'rsatilyapti to'g'ri undan keyin bu yerda mana ixtiyoriy kanallarida portugaliya goasi mana hmm, portugaliya goasi keyingisi nima keladi nayaka uh -huh. podshohligi ho'p uh -huh. bu yerda yana kimlar bor chet yeah, elliklardan inglizlrnikida Ingl bu kingdom mani. kingdom mana kigdo ana endi bu yoqda mana madras hmm. daniya <coughs> ya'ni biz umuman yevropaliklarni ham bu yerda ko'ryapmiz ixtiyor de aka qarang <coughs> zahirdin muhammad bobur bir ming besh yuz yigirma beshinchi yildan <coughs> to'liq kirishni boshladi hindistonga to'g'rimi lekin portugaliya goasi bir ming besh yuz beshinchi yilda bo'lgan ekan ya'ni hindistonga yevropaliklar bizdan avvalroq kirganmi <coughs> to'g'ri endi musulmonlardan avvalroq kelgan deb bo'lmaydi chunki boburiylardan oldin ham buer yo e, albatta amir temur hazratlari e, ulardan oldin g'aznaviylar umuman bu albatta men aytmoqchiman boburiylarni aytmoqchi edim boburiylardan oldin kelgan to'g'ri portugallar boburiylardan oldin kelgan bir ming hmm. besh yuz beshinchi yilda demak o'n oltinchi asrni boshida hmm. portugallar hindistonda goani egallayapti qa boshlayapti boshlayapti va shunda ular to'xtaganmi Uh, yo'q to'xtamagan bular sekin sekin o'sha se, faktoriyalarni koloniyalarni oshirib borishgan va keyinchalik boburiylar kuchaygandan keyin çaylik, bu, iler, bular to'xtagan ma'lum bir vaqtgacha ha inglizlar kuchaygungacha assalomu alaykum endi bugungi ko'rsatuvimiz britaniya imperiyasini osha hindistonga kirib kelishi haqida o'zi e, hammasi nimadan boshlandi deb savol tug'iladi 'ayratxo'ja qanday qilib yevropaliklar bu yoqqa kelib qoldi shunchalik uzoq joylarga ularga bu yerda pishirib qo'yganmidi bunday deb o'ylab ko'rsada de. va juda xatarli ham A, edi juda xataliii e, o'zlarini joylaridan yiroqda yevropadan bu yoqqa kelish eh, uchun eh, ya'ni u vaqtda suvayish kanali yo'q yo'q dengizlar orqali uzoq u paytda salkam yarim yillab suzgan bu yoqqa bir ikki oyda emas besh olti oy yillab kerak bo'lsa vaqt ketgan hammasi nimadan boshlandi bir ming to'rt yuz ellik uchinchi yilda hammani xabari bor usmonlar turklar konstantinopolni ishg'ol qildilar mashhur konstantinopol e, fathi va sharqiy e, o'rta yer dengizining sharqida usmonlilar e, o'z hukmronligini o'rnatdilar natijada sharqdan yevropaga kelayotgan e, mahsulotlar narxi oshib ketdi chunki hmm. usmonlilar u joylarni egallagandan keyin u yer nazoratga o'tdi ilgarigida endi xristianlarni nazoratida emas musulmonlarni nazoratida o'tdi ya'ni savdo yo'llarini usmonlilar nazorat ostiga oladilar Uh, bu siyosat baribir juda judayam katta bir nima o'zgarish edi musulmon dunyosi uchun bu juda katta bir nima deydi bir natija edi konstantinopolni olinishi bu eng muhim savdo yo'llaridan birini eng muhim dunyoni eng muhim bir shaharlaridan biri qo'lga kiritildi lekin afsuski yevropa boshqa tarafdan zarba berishni boshladi keyin bizga uh, masalan uh, andalusiya o'sha ispaniyadagi musulmon davlatlari sekin sekin yo'q qilindi pirineyda ular kontr kontr hujumga o'tdi qarshi hujumga o'tdi piriney yarim orolida o'sha fojiali e, nima deydi musulmonlar uchun fojiali yillar bo'ldi katolik dini u tomonlarda albatta kuchli edi katolik e, traditsion an'anaviy katolik dini bilasiz hozirgacha portugaliya ispaniya italiyada kuchli u paytlarda endi tasavvur qilavering ular hujumga o'tdilar va musulmonlarni andalusiyasini tugatib qisib chiqardilar ispan va portugal dengizchilari yevropa uchun yangi dengiz yo'llarini endi e, kashf qilishga kirishdilar ular e, mutlaqo murosa qilmaymiz dedi usmonlilar bilan murosa qilmaymiz ular ular bizga e, ko'rsatayotgan narxlar bilan biz savdo qilmaymiz biz yangi yo'llarni topamiz kerak bo'lsa to'g'ri ular agar kuchi yetganda yoqdan zarba berardi usmonlarga kuchi yetmagani uchun ular majbur bo'ldi yangi dengiz yo'llarini izlashga o'zi sulton mehmedni bemalol aytsa bo'ladi butun dunyoni o'zgartirgan odam <laughs> hmm. sifatida agar shu konstantinopulni olmaganda balki unaqa boshqacharoq bo'lar unaqa katta o'zgarishlar ancha kech boshlanishi ham mumkin edi natijada ular xabaringiz bor dengiz yo'llari kashf qildi o'sha gama nimani ochdi hindistonga yo'lni ochdi portugaliya mana portugaliya bir ming to'rt yuz to'qson sakkizinchi yil kelgan edi hindistonga undan keyin mana bir ming besh yuz beshinchi yil goani ko'rdingizmi o'zi bir ming besh yuz o'ninchi yildan boshlab portugaliya goani shtat sifatida portugaliyani mulki sifatida butun dunyoga e'lon qilib bo'lgan edi hali boburga hali bobur shohni kelishiga o'n besh yil oldin portugaliya tamom goani o'zi portugaliyani mulki sifatida e'lon qilgan edi tasavvur qilavering undan tashqari ular allaqachon bu yerga o'zlarini birinchi e, vitsa qiroli ya'ni general gubernatorni ham tayinlab bo'lgan edi bu fransishko de almeda edi bir ming besh yuz o'ttiz sakkizinchi yilda esa bular portugaliya o'zini ganga deltasida ham o'zini koloniyasini e'lon qildi qarang ganga quyiladigan joylarda ham mana kalkutta nimasida ham bular o'zlarini mulklarini hosil qildilar keyinchalik g'ayratxo'ja bir muddat hindiston ispaniyani ham mulki bo'lgan o'sha boyagi joylar portugallar olgan joylar chunki portugaliya bilan ispaniya qirolligi qo'shilib ketadiku bir muddat spnya ispaniya qirolligi bo'lib qoladiyu portugaliya ya'ni filip ikkinchi o'n oltinchi asrda ispaniyani portugaliya bilan qo'shilib ketdi u bir muddat o'ttiz qirq yil atrofida ammo bir ming olti yuz qirqinchi yil portugaliya yana mustaqillikka erishdi alohida davlat bo'ldi va hindistondagi o'zini koloniyalarini kengaytirishga harakat qildi goa daman diu portugallarni to'xtatgan ham o'sha boburiylar bo'ladi o'tgan ko'rsatuvda ham aytib o'tdik boburiylar o'sha shohjahon hujum qilib portugallarni ba'zi bir joylardan qisib chiqaradi hindistonga portugaliyadan keyin albatta inglizlar kelishdi endi bu haqida hozir alohida ana qilib o'tamiz inglizlar keldi eng qizig'i g'ayratxo'ja bundan keyin gollandiya keladi hindistonga fransiya keladi hindistonga daniya keladi avstriya shvetsiya va prussiya ham keladi yevropani bir necha saltanatlari hindistonga hindistonni parchalab tashlashga harakat qilgan edilar hatto meni hayratga solgani mana daniya o'z India kompaniyasi salkam 60 yil mobaynida bular o'sha hindistonda o'zlarini mustamlakalariga ega bo'lishga harakat qilganlar. mana portugaliyaning hududlari hindistondagi Ha, mana qarang qancha joy ular mana suratdan tortib to'liq o'sha dengiz bo'ylarini portugaliya egallab egallabo biz faqat guani eshitib bilarkanmiz axir yo'q o'sha goada qoldida bular keyinchalik ha, ularni hammasini qisib ha. chiqardi mana bitta ikkita joylari qoldi on aka keling mana shuni ko'rib chiqaylik chunki bizda hindiston deganda biz, de biz faqat boburiylar bilan ulardan keyin inglizlarni nazarda tutamiz hmm. lekin portugallar bu yerda qanchalik hukmronlik qilyapti masalan mana hindistonni janubida bir ming besh yuz ikkinchi yillardan bir hmm. ming olti yuz oltmish birinchi yilgacha lekin goada ular <laughs> bir ming to'qqiz yuz oltmish birinchi yilgacha bir savol ixtiyor aka bir ming to'qqiz yuz qirq sakkizinchi yila mustaqil bo'ladi mustaqil bo'lganda goa hali portugaliyada bo'lganmi albatta portugaliyada bo'lgan ya'ni portugaliya darhol bermagan ho'p bundan tashqari ixtiyor aka dadra bir ming to'qqiz yuz oltmish birinchi yil daman qarang ellik to'rt daman oltmish oltmish bir diu nagar avval ellik to'rt narigisi mana diusi ham oltmish bir oltmish bir ho'p bir bu yoqdailarni vaqtliroq berib yuborgan ekan olib qo'yishgan bo'lsa kerak inglizlar mana hmm. shu hududlar bu yigirmanchi asrni yarmida ham portugallarni'aynatxo'ja hozir ham mana govaga borsa portugaliyani nimasini ko'rasiz u yerda portugaliyani ruhini ruhini sezasiz mana bugun hozir ko'rib o'tamiz mana pandisherda masalan fransiya bu yerda ko'rsatapdi keyin kartalar hmm. pandisherga borsangiz fransiyani ko'rasiz xuddi kichkina fr fransuz hindistonini ko'rasiz gollandiya <laughs> aytyapmanku bu yerda bir, bir necha davlatlar talashgan o'sha hindistonni boburiylardan tashqari bu yerda yevropaliklar bir biri bilan ham hindiston uchun janglar olib borgan nima uchun portugaliyani yerlari saqlanib qolgan g'ayrat g'ayratxo'ja nima deb o'ylaysiz chunki angliya bilan ittifoqchi ittifoqchilikda portugaliya angliya ularga teginmadi lekin qolganini u yerda tepib chiqardi masalan gollandiyani haydab chiqardi fransiyani haydab chiqardi fransiyada bitta ikkitagina joy qoldi gollandiya to'liq masalan daniyani ham u yerdan keyinchalik quvib chiqarishdi avstriya shvetsiya prussiya ham o'zicha u yerda koloniya qilmoqchi edi ammo ularga non yo'q edi inglizlar ularga bermasdi Hindiston. endi hmm. fransiya bilan hozir ko'rib o'tamiz juda katta kurash bo'ldi uh, uh, mana bu yerda boyaga aytganingizdek mana pandisher ha mana pandisherfransuz hindistoni haligi filmni ko'rganmisiz uh, pi hayotihligi dengizda qolib ketadi bola yo'lbars bilan yo'lbars bilan qayerda bo'ladi pandesherda bo'ladiku boshida aytadiku fransuz hindistonida o'sganman men katta bo'lganman deydi yaxshilab e'tibor beringlar shu filmda fransiyani ruhini sezasiz bu shaharda deydi xuddi fransuz uylari fransuzcha shunday haligacha o'sha ruh hindiston o'zi haqiqatdan unikal mamlakatda butun yevropa osiyo hammasini madaniyati nimasi borda hindistonda xullas o'sha portugallar bu yerda dastlab o'zini koloniyalariga asos sola boshlaydilar nima uchun chunki bilasiz yevropada o'sha paytda ziravorlar nihoyatda qimmat turgan endi hindistondan faqat oltin olmos boyagi turli xil durdurlar gavharlar olib kelish emas yevropaga ular ziravorlar olib kelish mevalar olib kelish hmm. mana shu natijasida e, dengiz portugallar butun xarajatlarini qoplab ketardilar hmm. e, dastlab portugallar hindistonga yo'l ochib u yerlarda o'z dengiz bazalarini qura boshlaydilar hindistonga nafaqat portugallar balki boshqa yevropaliklar ham xususan gollandlar fransuzlar shvedlar avstriyaliklar va prussiyaliklar ham ko'z tikadilar ammo hammasidan ham baribir inglizlar kuchliroq va uddaburorroq chiqdi albatta angliya dunyoga hukmron bo'ldi sekin sekin dengizlarni egalladi yevropadagi davlatlarni o'zida yanchib tashladi urushlarda va hindiston deyarli inglizlarni qo'liga o'tadi keyinchalik sekin sekin xo'sh e, inglizlarni ayyorlik yo'llari umuman ularni diplomatiyasi ularni zo'ravonliklari haqida biroz tushuncha bermasak bo'lmaydi o'zi bu qachondan boshlandi degan savol tug'iladi angliya qachondan boshlab e, ko'z tikdi bu yerga bu yerda boburiylar saltanati bor edi boshqa masalan hindistondagi boshqa knyazliklar bor edi qanday qilib bular hindistonni egallashga muvaffaq bo'ldi degan savol tug'iladi hammasi o'zi e, aslida qarang bir ming to'rt yuz to'qson oltinchi yildan boshlangan hammasi hali boburiylardan oldin hali boburga yo'q hali hatto da gama ham kelmagan hindistonga <laughs> o'zi e, hindistonga bilasizku kolumb ham o'zi hindistonga yo'l ocish uchun amerikani kashf qildi bilmasdan endi balki nima deb ataylab qilgani yo'q shu hindistonga yo'l ochaman deb boshqa qittaga borib qoldi aynan angliyada ham mana shu reja bor edi hindiston rejasi ular hammasi o'zi hindiston tufayli o'zi dunyo tamaddunlari o'zi hindistonga rahmat aytsa bo'ladi hindistonga yo'l ochaman deb qancha taraqqiyotlarga erishdi bular hindistonni tilla qaynab turadi deb o'ylagan o'ylagan u yerda haligi rim papasi urban haligi klermon ferranda nutq so'zlaydiku salibchilarga ya'ni quddusni egallash bo'yicha u sharqda deydi daryoda asal suv toqadi oltinlar ko'chada qalashib yotadi <laughs> yevropaliklar unga xursand borsak shunday olamiz ekan deb o'ylaydida lekin to'g'ri u mubolag'a ka lekin hindiston rostdan ham badavlatda hindiston hozir ham boy hozir ham misl boy mana yaqinda bir ma'lumot o'qib qoldim hindiston ayollarini taqinchoqlarini yig'ib chiqsa butun dunyoni haligi banklardagi oltindan ko'p ekan shu darajadami taqinchoqni o'zi hali hammasini yig'ib olsang deyapti kerak bo'lsa o'sha amerika banklaridagi oltin ham o'n olti hechbala bo'lmay qoladi deyapti ko'pligidan tasavvur qilavering u qanchalik boyligini hindistonni xullas bir ming to'rt yuz to'qson oltinchi yil inglizlar jon kabot degan odam ekspeditsiyasini ta'minlaydilar ya'ni hindistonga borib bizga hindistondan yo'l ochasin deb jon kabot o'z o'g'illari bilan ekspeditsiyaga chiqadi va shimoliy muz okeani orqali aylanib hindistonga yo'l topmoqchi o'zicha ammo tabiat tabiat endi juda ko'p rol o'ynaganda qarang o'sha bo'ronlar shimoliy muz okeani yaqlaydi ha ular o'yladi aylanib rossiya shimoli yo yok, yoki amerika tarafdan yoki e, hali amerika ham yo'q u paytda bor lekin hali kashf qilinmagan shimoli ular o'sha shimol orqali hindistonga yo'l topamiz deb o'yladi va jon kabot adashib shimoliy e, muz okeanidan shimoliy amerikaga borib qoldi u ham Hmm. va newfoundland va hozirgi kanadani kashf qiladi qarang dastlabki urinish amerikaga borib qoldi inglizlarni u yerdagi faktoriyalari u yerdagi koloniyalarni ochilishiga turtki berdi hmm. uni avvalgio'zekistonda yo'lo ochamiz deb ular amerikada nima ochib qo'yishdi e, albatta bu muvaffaqiyatsizlik inglizlarni tushkunlikka tushirmadi va oradan e, sal e, yarim asrdan keyin bir ming besh yuz ellik uchinchi yilda ingliz sayyohi xiyu o hindistonga yo'l izlab chiqadi lekin fojiali halok bo'ladi yo'lda uning yordamchisi richard chanslar esa hindistonga yo'l izlab rossiyaning shimoli qismiga yo'l ochib qo'yadi qarang rossiyaga ham adashib kelib qolgan o'zi inglizlar o'sha ivan grozniylar bilan bekorga til topishmadi bular hindistonga yo'l ochmoqchi edi bular moskoviya orqali lekin o'xshamadi nihoyatda uzoq ekan ular o'ylaganda rossiya bilan hindiston chegara bo'lsa kerak deb unaqa emas edi hali xullas ingliz dengizchilari o'shanda hozirgi e, divina e, labi degan joy bor dvi o'sha yergacha boradilar va hozirgi nyuyoks aholi punktigacha yetib boradilar qarang shimoliy rossiyani shimoligacha so'ngra shimoliy amerika dengiz yo'llari orqali hindistonga bir, bir nechta ekspeditsiyalar uyushtiriladi masalan Frobisher, Davis, guodzon baffin kabi dengizchilar yo'l axtaradilar va garchan ular hindistonga yo'l topa olmagan bo'lsalarda jahon geografiyasi uchun ulkan yangilik va kashfiyotlarga erishadilar o'sha baffin gudzon mana hozirgacha ularning nomi turibdi xaritalarda ular hindistonga yo'l izlagan aslida ammo ular amerikaga borib qolaverdilar hindistonga kelgan ilk ingliz bu e, Thomas Stevens bo'ladi E, u Mumbai yaqinidagi selset orolidagi izuitlar kollegiyasiga rektor bo'lib keladi bu, bu yerda portugallar e, bilasiz katoliklar izuitlar e, din ularning nimasi bor-ku, dindor oqimi ana shularga bu selset orol e, salset orolida e, maktab ochilganida shu yerga rektor bo'lib birinchi ingliz hindistonga kelgan bu Thomas Stevenson, e, Stevens edi bu voqea bir ming besh yuz mana birinchi ingliz bir ming besh yuz yetmish to'qqizinchi yil keldi hindistonga bir hmm. ming besh yuz o'n oltinchi asr oxirlarida bir ming besh yuz sakson uchinchi yilda yana uchta sayyoh fitcsh neuberris hindistonga bo'lgan savdo aloqalarini o'rnatishga urinadilar buni qarang g'ayratxo'ja birinchi inglizlar o'sha savdo yo'lini o'rnatmoqchi bo'lganligi uchun hatto portugallar tomonidan hibsga olingan ekan inglizlar dastlabki mm -hmm. ingliz sayyohlari ya'ni savdogarlari va ularni govo orolidagi qamoqxonaga ham tiqib qo'yadilar <laughs> boyagi uchta <üste> inglizni nimaga <laughs> bizdan beruxsat e, savdo qilmoqchisan sen hindlar mm -hmm. bilan biz bu yerda portugallar to'liq nazoratga olgandida chunki e, ulardan ikkitasi hindistonda umrbod qolib ketdilar va faqat bittasi fichgina seylon orolida uzoq yashagandan so'ng vatani angliyaga zo'rg'a qaytib ketishga muvaffaq bo'ladi inglizlar g'azabda edi ana shundan keyin nima uchun portugallar qayerdagi bir portugaliya bizni e, bizga hindistonga yo'l ochishga yo'l qo'ymayapti hmm. o'n oltinchi asr oxiriga borib ispaniyani dengizda mag'lub haligi yengilmas armadani dengizda mag'lub qilgan angliya dengizlar hukmdorligini talab qila boshladi endi dunyoda ular endi dengiz savdo yo'llarini qo'lga olishni boshlaydilar angliya bilan o'sha paytda raqobatlashayotgan gollandiya bu yo'lga albatta to'g'anoq bo'ladi masalan yevropaga zirovor tashayotgan golandlarni ko'rib inglizlar ham mana shu yo'lga o'tadilar qimmat edida g'ayratxo'ja murch hmm. boyagi zirovor nimalar borku bizda osiyoda eng ko'p o'sadigan yevropada yo'qku unaqa narsalar uni oltinga sotadi boyagi e, nimalar e, gollandlar inglizlar inglizlar mana shu mahsulotlar narxini oshirib yuboradilar ayniqsa murchning narxi ikki barobarga yuksalib ketadi britaniya mana shundan keyin o'z hindiston kompaniyasiga asos solishga nima qiladi qaror beradi va bir ming olti yuzinchi yilda birinchi marta britaniya o'z hindiston ya'ni o'z indiya kompaniyasiga asos soladi bu deyarli yevropada oxirgilardan bo'libmi yo'q oxirgiar ohurgilardan... portugaliya bor yo'q ularda hali india kompaniya emasda ular unda u birinchi bo'lyapti birinchi gollandiyada keyin bular inglizlar o'z india kompaniyasiga asosanan gandia portugaliya demak bunday kompaniyasiz yo'q gollandlar ular e, portugaliya ispanlar ular faqat mustamlakachilik faqat qaroqchilik ular hali savdo yo'llarini yo'llarinilarni eng katta ahmoqligi ham mana shu yerda ispan portugal demak ular egallagan joydan faqat yulib ketish yulib ketish u bilan ish bitmaydida savdo qilmasang rivojlanish bo'lmaydi o'sha xalqlar bilan savdo qilsang ko'proq pul topasan mana amir temur bosib olishni o'ylamagan ko'pchilik o'ylaydi amir temur faqat hmm. amir temurni maqsadi buyuk ipak yo'lini svizdan o'tkazish savdo yo'li uchun urushlar qilgan amir temur aqli ishlagan o'sha savdodan ko'ra ko'proq pul kirib kelishini ham bilgan albatta u savdo uzoq muddatga mo'ljallanadi va va xalqlarni norozi qilmaydi norozi qilmaydi <laughs> o'zi pul olib keladi o'zi olib keladi o'zi pul olib kelgan yaxshimi yoki uni bosib olib burnini qonatib arzimagan bir ikki yilga olib kelgan boylikni yeb yotishing yaxshimi ozgina o'tmasdan senga qarshi isyon boshlanadi ha senga qarshi isyon boshlanadi kerak bo'lsa ertaga o'zingni ham bosib olishlari mumkin o'ch olishlari mumkin mana aleksandr makedonskiy yunonlar o'chini olaman deb eronni keyin <laughs> bostirib kirdiku osiyoga butun osiyoga butun osiyoga shunaqa bo'lishi mumkin a inglizlar aqlli ke qarorga keldi gollandlar to'xta savdo yo'llari bilan bularni sekin sekin qo'lga olamiz dedi birdaniga kirmaymiz sekin sekin ayyorlik bilan savdo sotiq qilamiz ularni ko'nglini olamiz kattalarini e, sotib sotib olamiz olamiz mana qanday aqlli tadbirli mana e, koloniyalist aytadiku ular aqlliroq mustamlakaha aqlli aqlli mustamlakachi ispan bilan portugaldan ko'ra inglizlar juda aqlli va ayyor chiqdilar va natijada e, bular qarang e, birinchi dastlabki o'z indiya kompaniyasida bir yuz yigirma beshta aksiyoner bo'lgan ekan londonda bir hmm. yuz yigirma beshta ingliz zadagoni aksiyani aksiyan sotib olib o'z indiya kompaniyasiga asos soldilar inglizlar hozir ham <hazırım> ana shularni ajdodlari avlodlari eng badavlat odamlar hisoblanadi o'sha hozirgacha angliyani eng boy odamlari o'sha kompaniyaning e, o'sha tasischilarining avlodlari angliyada e, dastlab qarang yetmish ikki ming funt sterling tikkan ekan o'sha ingliz zadagonlar ingliz aksionerlar qancha qancha yetmish ikki ming funt sterling u paytda katta pul albatta buni qarangki bor yo'g'i o'n yil ichida bu e, ularga to'rt yuz ming funt sterling foyda olib keladi mana foyda qayerda edi <laughs> hindistonni ular bosib olmadi o'z indiya kompaniyasini tuzdi va arzimagan o'n yil ichida qarang to'rt yuz ming funt sterling foyda keltirdi yarim million funt sterling britaniyada yana bir necha qarang kompaniyalar tashkil topadi o'z indiyaga havas qilib g'ayratxo'ja hmm. yana bir ikkita kompaniyalaro'zc o'zlaricha ta'sis qiladilar boshqa shaharlar liverpulmn endi to'g'ri u paytda hali bunaqa kichkina masalan boshqa shaharlar masalan shotlandiyada irlandiya e, bunday e, nima deydi keyinchalik bular baribir o'sha nima deydi bu preдприyatiani ya'ni bu e, harakatlarni baribir o'z indiya kompaniyasisiz qiyin ekanligini sezib ular o'zlari iltimos qilib o'z indiya kompaniyasiga qo'shila boshlaydilar va yangi ochilgan jo'jachalar <laughs> o'z india gigant kompaniya edi va bular o'zlaridan o'zlari keyin qaradilar yo baribir o'z indiyasiz qiyin ekan u yerdan ruxsat olish chunki monopoliya qilib oldi o'z india kompaniyasi hatto e, bir ming olti yuz to'qson sakkizinchi yil tuzilgan o'sha juda katta bir kompaniya tuziladi general e, e, trading degan ingliz e, kompaniyasi hatto o'sha ikki million funt sterling bilan kirgan edi bozorga ikki million funt sterling bahaybat pul tasavvur qiling alyaskani yetti million dollarga sotib olgan bo'lsa u o'n oltinchi asr o'n yettinchi asrda bu pul qanaqa ahamiyatga ega bo'lgan bitta <tasavrata> da davlat sotib <satu> oladigan ala pul <tasavrata> ammo mana shu kompaniya ham biroz o'tmay bir ming yetti yuz to'qqizinchi yilda londonda o'z indiya kompaniyasi bilan birlashib ketishga qaror qiladi <tasavrata> demak bu kompaniyasi iloji yo'q ekan deb ular qo'shilib ketishga harakat qildi albatta inglizlar ham xuddi portugal va galantlar kabi hindistondan dastlab ziravorlar tashishni va bu mahsulotlardan ulka foyda olishga urg'u beradilar lekin sekin sekin inglizlar tushunib yetdilarki hayratxo'ja bu yerdagi mahsulotlarni hadab sotib olaverish jonga tegdida tekinga olsakchi nima qilamiz hadab bulardan sotib olaverib tekinga olsak ham bo'ladi-ku, bunda o'ylab qarasa hindistondan bu savdogar o'sha kompaniyani o'sha o'tirgan aksionerlari londonda o'tirib olib ular o'zlaricha operatsiyalar qiladida to'xta deydi de, jonga tegdiku ha deb bulardan shuncha rasxod qilaverib bularni tortib olsak ham bo'ladi bunday o'ylab qarasa chunki u yerda biz endi nima deydi yetarli darajada kuch qudratga ega bo'lib oldik faktoriyalarga asos soldik e, fort qal'alar qurdik va hokazo E, natijada mana shunday qilib ular o'zlarini faktoriyalari va mustamlakalariga asos solishga qaror qiladilar bir ming olti yuz o'n birinchi yilda e, masuli patam ya'ni e, matchali patanam deb ataladi bu antra pradesh shtatida joylashgan hozirgi o'sha yerda inglizlar o'zlarining birinchi savdo agentligini ochadilar va bu agentlik sekin sekin bu joylarni nazorat qilish huquqini ham qo'lga kiritadi ularga bu huquqni galkonda sultonligi bu yerda bormi mana galkonda sultonligi ha e, mana ko'ryapsizmi mana shu birinchi ingliz nimasi hmm. savdo faktoriyasi ana shu macha e, patnam bo'ladi xullas galkonda sultonligi asli kelib chiqishi qora qarang qora quyli turkmanlar bo'lgan ekan yo <laughs> ya, yana turkiylar <laughs> hatto o'sha boburiylar bilan o'sha kurashgan keyin boburiylarga bir muddat bo'ysungan galkonda ham asli qoraquyulni turkmanlar boshqargan o'zimizni janubdagi turkmanlardanku o'zi hammasini turkiylar boshqargan ekan bunday o'ylab qaraganda hindistonni begonasi yo'q begonasi yo'q rostdan ham boyagi qoraquyinli turkmanlardan bo'lgan qutb shohlar sulolasi inglizlar bilan o'sha yerda shartnoma qiladi va podshoh farmoni bilan ingliz faktoriyasiga Yani faktoriya degani g'ayratxo'ja savdo punkti ya'ni u yerda savdo sotiq qiladigan aholi punkti faktoriya ochishga farmon beradi galkonda podshosi bundan biroz avval bir ming olti yuz yigirma oltinchi yilda armagaon degan joyda qarang o'n ikkita zambarakli kichik qo'shin bilan inglizlar faktoriyaga asos soladilar endi faktoriyalarni himoyasi uchun inglizlar u yerga artilleriya askarlarni olib kela boshlaydilar va hokazo bir ming olti yuz o'ttiz to'qqizinchi yilda ingliz zadagoni e, francis day chandragir rojasidan e, madaraspatam yoki chennapatamdan qulay va hosildor yerlarni sotib oladi bu yerda inglizlar avliyo georgiy fortini hozirgi madaras ya'ni chennayni asos soladilar mana hmm. o'sha madaras bu yerda bormi madras madaras. Chennay. Ee, tahminen... madras chennay taxminan yerdmana oh. i̇şte. shu mana mana ko'rdingizmi madarasni inglizlar o'sha yerda sotib olgan ekanlar va shu yerda ular faktoriya madarasga asos soladilar hozir hindistonni chennay hindistonda eng katta shaharlaridan bittasi hozirgi kunda hmm. inglizlar u yerda faktoriya sifatida asos soldilar dastlabki nomi avliyo georgiy ekan <laughs> hindlarni sant e, georgiy Uh, hindistonning g'arbida uh, uh, hozirgi gujjaratda esa surat degan joyda ham inglizlar faktoriya asos soladilar faktoriyaga asos soladilar bir ming olti yuz oltmish birinchi yilda portugallar bambe orolini 'ayritxo'ja mana hmm. bambe qanday qilib inglizlar qo'liga o'tganligi haqida uh, tomoshabinlarimiz bilib oladi bu mumbay hozirgi mumbay bambe orolini angliya qiroli karl ikkiga qarangyarm bambe oroli o'sha shaharni bambeyn mana mana o'sha yerda mana shu yerda sal yuqoriroq ha mana mana bambe bambeni bir qismi orolda katta orolda joylashgan hmm. xuddi nyu york mana hmm. e, bu nima borku manhatton qanday qilib inglizlar qo'liga o'tib qoldi axiri bu portugallarni hayrat haya portugaliya bilan angliya urushmagan hech hmm. qachon qanaqasiga o'tib qolishi mumkin <laughs> e, portugaliya malikasi katarina bragansa karl ikkiga turmushga beriladi angliya qiroliga portugaliya qiroli qizini berdi sepi bilan berib yubordi sep bambey yo tvba bambey sep sifatida angliya qiroli karol ikki butun mamlakatlarni sep qilib be angliya aqshda qancha joy ular berdi ixtiyor aka ayrim ko'rsatuvlarda biz osiyodagi hashamat haqida gapiramizu lekin bu yoqdagilar ham qolishmagan ekan yevropani yevropa boylar yevropa qirollarini hashamatini olta biznikilar kamtarroq bo'lgan baribir shuni aytamanda biznikilarni juda biznikilar baribir musulmon bo'lib axloqi bo'lgan axloq ha biznikilar boylikka uncha ruju qo'ymagan ko'p to'g'ri bizda ham bo'lgan bizda ham bo'lgan mana toji mahallar o'sha kecha yalang to'sh bahodir qurdirgan bekorga emas u ham katta bir nimalarga o'sha qudrat belgisi umuman olib qaraganda ammo mana bunday <laughs> butun boshli shaharlarni ini sepi bilan berib yuborish endi u juda anovda g'alatida agar u bizda bo'lganda kuyov taraf qalin deb u boshqa shaharni berib yuborgan bo'lardi shunday bir biri bilan shahar almashib yuraverishardi shahar almashib yuraverishadi haligi amir temur hazratlari haligi nimaga boradiyu kimnidir kimni aytadiku sen nima haqing e, kimga kimdan so'rab samarqand va buxoroni bir hol uchun <laughs> sovg'a qilib yubormoqchisan deydiku e, mana shunday qilib braganskaya e, katarina braganskaya e, nimaga e, sep sifatida mumbayni inglizlarga e, taqdim qildi shahar ya'ni e, o'sha paytda faktoriya bir ming olti yuz oltmish beshinchi yilda rasman hujjatlar bilan tasdiqlanib angliya qiroli e, tasarrufiga o'tdi mumbay bir ming olti yuz oltmish sakkizinchi yilda qirol karol ikki bu mulkni qarang qirol ham ajoyib bo'lgan ekanda xotinidan kelgan sepni oz india kompaniyasiga o'n ming funt sterlingga sotib yuboriibdi <laughs> aksionerlarga qarang bizdagi bizda ba baribir boshqacharoq bo'lgan qarang bizda ayol kishining mulki o'ziniki hisoblanadi uni eri olib bu yoqqa mahrni mahrni hech qachon sotolmaysanku yo'q uni qanday qilib u ayol kishini mulkini u yoqqa bu yoqqa berib yuborishi mumkin endi hozir ba'zi erkaklar bor endi endi ular g'alati erkaklar o'sha lekin o'sha vaqtda ham xtini mulkini u xotinisepi degani bu er tomonga sovg'a deganimi ha sepda sep bilan keladida yo men aytmoqchiman u erga sovg'a degani emas yo'q endi baribir bola chaqasiga qolsa kerakda shu qirolga o'tgandan keyin yo'q to'g'ri qirol o'zi nima qila olgan o'sha ularda er masalan o'sha mulkni xotindan kelgan mulkni o'sha baribir farzandlariga yoki o'zini ixtiyoriga o'tgan yaxshi emasda yaxshi emas endi masalan bizda mulk uh. ayolni mulki bo'lsa o'ziniki hisoblanadi o'ziniki hisoblanadi vafotidan keyin meros qilib meros bo'ladi yoki o'zi xohlasa berishi mumkin lekin ayolini mulkini er bizada u yoqqa bu yoqqa sarflay olmaydi to'ppa to'g'ri endi mana ko'pchilikka aytmoqchiman o'zi aslida mana uh, bizda juda oxirgi paytda shu tendensiya kuchaydiku o'sha E, e, palonchi boyni qizini oldim endi uni maza qilib yashayman bir bir g'irt bir umuman bizga to'g'ri kelmaydigan bir an'analar aslida erkak kishi albatta e, sotib olib berish kerak mahrni kerak bo'lsa uy boshqa narsa so'ranglar qizlaring uchun chunki u mahr u qiz bolau u nima deydi страховка e, bunday o'ylab qaraganda yani. shunday e, qilib angliyaga o'tdi mumbay va uni boyagi o'n ming funt sterlingga o'z indiya kompaniyasiga sotib yubordi madras va bambeda inglizlar koloniyalar tuzdilar va o'zlashtirdilar shuningdek ajmir agra va patnada ham bir ming olti yuz yigirmanchi yildan boshlab inglizlar faktoriyalarga asos sola boshlaydilar ular agragacha kirib borgan ekanlar endi albatta boburiylardan ruxsat olib shohlardan so, ruxsat olib faktoriya deganda nimani nazarda aytdimku faktoriya degani savdo punkti o'sha davlat bilan savdo qilish uchun ma'lum bir joyni olish ruxsat olish hmm. mana xitoyda ham e, ko'rib o'tgandikku haligi afiun urushlarida ular xitoy imperatoridan bitta joyni faktoriya sifatida qabul qilib e, so'rab oladilar sotib oladilar hmm. va o'sha yerda faqat shular savdo qiladi xitoy hmm. bilan yo hindiston bilan mana faktoriyalarda lekin baribir faktoriyalarni o'zlari boshqaradilar chunki ularni punktida u sotib oldi uylar quradilar devorlarni o'rab oladilar hmm. ertalab bozorda xuddi yarmarka sifatida o'zlari e, ya'ni ularning tasarrufida ularni tasarrufida u larni qo'riqlaydilar boshqa qiladilar bu mamlakat ichidagi kichkina mamlakatcha bo'lib qoladii xuddi shunday kichkina mamlakatchalar faqat u yerda katta katta boj to'lab turadilar o'sha mamlakatga masalan boburiylar ham tekinga bermaydi albatta albatta uni unga katta katta o'sha boj olib turadilar masalan bir ming olti yuz o'ttiz to'rtinchi yillarda boburiylar podshosi imperatori endi yevropada e, imperator deb ataydilar shoh jahon hmm. o'zimizni o'sha ulug' shoh jahon o'z indiya kompaniyasiga bengaliyada savdo sotiq qilish huquqini beradi mana o'zi mana inglizlar bilan boburiylar birdan urushmagan savdo sotiq qilgan bular ruxsat bergan <laughs> inglizlarga hmm. endi buni to'g'ri tushunish kerak bu savdo bobur endi boburiylar yeah. u yerda go'yoki nima inglizlar bosib oladi deb bermagan u joylarni endi ishonganda yo'q u yerdan foyda ham olganda g'ayratxo'ja gap faqat ishonchda emas o'sha xazinaga katta foyda ham keladi u o'zidan o'zi mamlakatlar mana hozir xitoy bilan savdo sotiq qilyapmiz ko'pchilik vahima qilyaptiku e xitoy bosib oladi balobatlar shuhrat aka aytyaptilar yo vahima qilmanglar lekin vahima ham qilish kerak ekan shekili bunday ketadigan bo'lsa bunaqa ketadigan bo'lsa inglizlar ham demak o'sha paytda boburiylarga ham aytgandir vahima qilmanglar o'zi savdo sotiq qilyapmiz degan bo'lishi ham mumkin o'sha paytda xullas ular yana bir qancha joyda masalan ork sharqiy hozirgi buxin buxuban neshvar <güler> degan <dif> joyda ham port pipli portini ochib beradilar hindlar inglizlarga bir ming olti yuzqir qirqinchi yilda esa quyi bengaliyada gugli faktoriyasiga asos solinadi bir ming olti yuz qirq ikkinchi yillar qirq ikkinchi yilda esa orissadagi e, ya'ni balarorda faktoriya ochiladi qarang qancha joylarda faktoriya ochilyaptilar bir ming olti yuz qirq beshinchi yilda yana shohjahon ulug' shohjahon o'sha bengaliyadagi savdo sotiq monopoliyasini to'liq inglizlarga topshirib yuboradi mana shohjahonda ham ayb ko'pda bengaliyani to'liq monopoliya qilib inglizlarga sotib yubordi. shohjahon faqat sizlar savdo qilasizlar ingliz golland fransuz menga kerak emas sizlar bilan men savdo sotib qilaman deb bengaliyani to'liq qalo nima sifatida monopoliya sifatida inglizlarga berib yubordi shohjahon sal g'alati ish bo'lgan ekanda e katta pul kelyaptida katta pulga qiziqish kerak emas emasda shuning uchun ham hozir <laughs> endi <laughs> o'ylanib qoldi odam katta pulga qiziqsang ertaga uni aytamanku to'lovi bo'ladi da, har doim u yirtqich mamlakatlarga ishonib bo'lmaydi ular to'g'ri avrab surab sen bilan hozircha yaxshi yaxshi aloqalar qilishi mumkin lekin yuz yildan keyin xudo biladi nima qilishini shunday e, qilib inglizlar sekin sekin hindistonga kirib kela boshlaydilar yaxshi gap bilan savdo sotiq e, bilan poralar bilan turli xil ko'ryapsizmi bir ming olti yuz sakson birinchi yilda bengaliya navobi e, navob degan o'sha hukmdori mirzo abu tolib uni shoistaxon ham deb atashgan shoistaxon bu imperator uh, avrangzeb olamgirning uh, ona tarafidan tog'asi hayratxo'ja avrangzebni o'sha podshoh avrangzeb boburiy avrangzebni tog'asi mirzo abu tolib hmm. bengaliya navobi hmm. mana shu odam uh, nima deydi inglizlar bilan nima deydi o'sha paytda munosabatlarda edi ammo bu odam tushunib yetdiki E, inglizlarni uzoqlashtirish kerak bu yerdan va ular e, modorasdan uzoqlashtirish zarur deb topadi inglizlarni va ularni e, boshqa faktoriyalar ochishga yo'l qo'ymaydi ya'ni bularga boshqa faktoriya ochirishga yo'l qo'ymaydi bir ming olti yuz sakson oltinchi yilda shoistaxon ya'ni o'sha mirzo abu tolib bengaliyada barcha ingliz faktoriyalarini musodara qilishga buyruq beradi juda dadil <laughs> odam bo'lgan ekan hayrat ekanda Hmm. mana senga dedida o'sha avranzepni tog'asi inglizlardan nimalar musodara qila boshlaydi faktoriyalar sizlar bilan savdo qilmaymiz chunki boshqa variantlar chiqyaptida fransiya chiqyapti bu buyoqda da. <laughs> boshqa davlatlar diversifikatsiya diversifikatsiya <laughs> o'zi katta siyosat shunday bo'ladida doimo natijada musodara qiladi va inglizlar ana shundan keyin e, hindistonni bosib olish kerak degan rejaga kirgan ekan natijada guglidagi ingliz faktoriyasi gang bo'ylab qayiqlarda quyiga pastroqqa tushadilar ya'na o'sha e, gang bo'ylab e, bu yerda qani kalkutta hmm, yani. hmm. ana shu kalkuttaga qarab daryodan gangdan ular pastga tusha boshlaydilar chunki hmm. yuqoridagi faktoriyalarni musodara qilib boshladida hmm. musulmonlar natijada inglizlar sekin sekin pastga tusha boshlaydilar gangni quyilish joyiga va mana qarang mana kalkutta nima uchun keyin asos solindi kalkuttaga E, inglizlar bu yerda e, gang bo'ylab quyiga tushadi va e, sutanati qishlog'i hozirgi kalkuttaning shimoliy qismi g'ayratxo'ja hmm. sutanati qishlog'iga keladilarda bu yerda uilyam fortiga asos soladilar ford hmm. fort emas fort harbiy istiqkom qal'a e, bir ming yetti yuzinchi yilda esa inglizlar shohonshoh auranzening o'g'li shahzoda azimdan sutanati kalikata va gavinpur qishloqlarini to'liq sotib oladilar 3 ta qishloqni sotib oladilar va mana shu yerda aynan mana shu 3 ta qishloqning o'rnida hozir ulkan megapolis kalkutta o'sib chiqqan bu yerda. Ha, ana kalkutta ana shunday qilib sekin sekin sotib olindi olindi xullas hurmatli muxlislar mana bu hudud to'g'risida gap <laughs> ketyapti Mana. Ha. inglizlar bu joylarni boburiylardan sotib oladilar va katta bir shaharga asos soladilar hozir dunyoda eng katta megapolislardan bittasi nafaqat hindiston va osiyo demak inglizlarning harakati mana shu kalkutadan boshlandi shu yerga keldi bengaliyadan bengaliyadan boshlandi to'ppa to'g'ri to'g'ri bu joy mana mumbaylarda ham bor edi joylari lekin asosiy savdo u yoqdan bo'ldid bir ming olti yuz sakson to'qqizinchi yilda bo'lajak mustamlakachilik siyosatini yuritish uchun ya'ni ular poydevor qo'yish uchun inglizlar e, bu kurashda qarang marathlar ya'ni maharashta shtati şt borda maharashtra mana shu maratlar o'zi mana bu markaziy qismlar qayerda ha mana mana <laughs> shu marat o'rtasi marathlar yana bitta xaritasi bor edi shunday yaxshiroq ko'ringandi hozir xarian xullas marat xalqi bilan qarang e, kelishib boburiylarga qarshi kurashish kerak kurashish kerakligini ular aqli yetdi demak ichki fitnalardan foydalanish kerak deb inglizlar aqli yetdi angliya shuning uchun o'z indiya kompaniyasidan dadil harakatlarni kutayotgan edi endi bu yerda angliya emas o'z india kompaniyasi nazorat qiladi o'z india kompaniyasining aksionerlari esa britaniya parlamentida o'tiribdi hukumat aa, ularga bu katta manfaat ham keltiradi angliya parlamenti hukumatdan dadil harakat qilishni ingliz hukumati esa o'z india kompaniyasidan dadil harakat qilishni kutadi natijada hindiston e, general gubernatorligini tashkil qilish rejasi kelib chiqdi Hayrat g'ayratxo'ja hmm. demak inglizlar aytdiki bu yerda biz general gubernatorlik tashkil qilishimiz kerak ekan faqat o'sa indiya bilan ish bitmas ekan savdo sotiq bilan ya'ni konkret mustamlakachilikni konкрeт Konkret, konkret mustamlakachilikni boshlaymiz sekin sekin deyishdi va birinchi general gubernator sir James Childni tayinladilar bu angliyaning hindistondagi birinchi hmm. general gubernatori edi va unga hindlarga qarshi urushga kirish vakolati ham berildi bemalol sir jeyms child e, urush e'lon qilishingiz ham mumkin hindlarga qarshi biz sizni to'liq qo'llab quvvatlaymiz degan ma'noda uni londondan hindistonga yuboradilar portugallar va gollandlar o'n yettinchi asr o'rtalaridayoq hindistondan siqib chiqarib tashlangandi e, bular e, inglizlar uchun unaqa katta bir muammo keltirmadi chunki angliya gollandiya urushlarida inglizlar gollandiyani yenggan edi dengizlarda <laughs> va gollandlar <laughs> bu yerda ularga katta bir <laughs> muammo tug'dirmadi ularni bir <laughs> ikki zarba bilan siqib chiqardilar hindistondan ammo fransiya boshga bitgan balo edi hayrat g'ayratxo'ja fransiya angliyani boshiga bitgan balo edi azaliy o'sha traditsion dushman fransiya ham bu yerga burnini suqayotgan edi hindistonga talash endi boy joyda nima o'zi napoleon ham rosa karakal fransiyaniki mana mana bu yerda hamf u yerda fransiya bu yerda fransiya fransiya ham ancha burnini suqdida hindistonga o'zi an napolonniki keyin qonini ichadi bularni ancha inglizlarni bixtiyor aka ha qarang bu napoleon hukumatga kelganda fransiya hindistonda bor ekanku bor edi kamida kichkina edi ular allaqachon yengilib ular juda yam zaif bo'lib qolganda hindistonda kurausas, yo'q hali buni ko'rib o'tamiz buni buni alohida bir anavi qilamiz hali hindlar bu inglizlar bularni bu yerda darrov blokadaga oladi ha darrov ularni qurolsiz qurolsizlantirib darrov ularni nimaga olib qo'yadi straховкаga napoleon agar bular bosh ko'tarmasin degan ma'noda uh -huh. Hat, hatto napoleon hali misrda misrda ekspeditsiyasidayoq inglizlar darrov bu yerda fransuzlarni nimaga olishadi straxovкkaga olishadi uh -huh. inglizlar unaqaga ahmoq emasda ular o'zini joyini shunday berib qo'yadigan xalq emas xullas uh -huh. e, e, qarang e, dastlab fransuzlar gollandlar bilan ham talashgan ekan hindiston <laughs> hindistonni lekin e, to'g'ri ular ancha zaif edi angliyani oldida shunday bo'lsa ham fransiya sekin sekin qudratini oshirib boradi masalan ular pandisherini markaz qilib oldilar pandisherini ham surati bor edi nurbek hozirgi zamon surati tashlab qo'yganman xullas hindiston uchun kurash fransiya bilan angliya o'rtasida ketishi aniq oydinlashib qolgan edi hozirgi mana pondisheri qarang mana hozirgi pandisheri ko'rdingizmi mana fransiya fransuz hindistoni deb ataladi mana shu joylar o'zi e, kurort zona har bir dengiz boshqa masala masalada tiyoraka boy dengiz bo'yida yeah. qarang buni albatta dengiz bo'yi men aytaman axtiyor <clears> aka <throat> mana boburiy ajdodlarimiz mana shunday deyip... ulkan ne'matga ega bo'lganda yo'q mana shu ingliz golland mana portugallar demak ularga ham qandaydir to'siq bo'lganmi deymanda chiqishiga o'shu dengizlarga ular bilan bir urushib e, nima qilib o'tirgandan ko'ra bulardan pulini olib qo'ya qolayik degan shekillida baribir uzoqqa ketmaganda rejalar dengizga chiqish kerak shuni aytamanda dengizga chiqishga masalan butun imkoniyat bo'lganku deyman masalan agar biz shimolda bo'lganimizda boshqa masala endi u qishda yaqilab qoladi qayerqa boradi deiz axir yeah. bular bular dengiz bo'yiga chiqqan mana boya xaritani ko'rdik axir hindiston faqatgina janubidan tashqari avrangzeb davrida janubidan tashqari deyarli ular barcha joyga chiqa olgan to'g'ri faktoriyalar bo'lgan yevropaliklarni lekin mana buni qarang bu bepoyon dengiz ixtiyoriga bu axir en... arab dengiziga chiqib a yo'q uzr bu arab dengizi emas bu bengal hmm. dengiz hayratxo'ja hmm, bitta narsa bor endi bu fakt afsuski dengizga chiqqanda ham yevropaliklar qo'ymasdida nega chunki butun hindi hind okeani ular nazorat qilsa ha bitta bitta to'kan esingizdami ana bu da vaskadagamni yoqib yuborganda hajdan kelayotganlarni yo' ixtiyor aka tushundim men aytmoqchiman ular ancha uzoqdan kelardiku dengiz orqali sen bilan savdo qilamiz bu yoqqa keraging yo'q seni faktoriyang biz bilan savdo qilasan dengiz orqali biz senga olib borib beramiz o'sha mahsulotlarni ana unda boshqa gap bo'lardi lekin afsuski okean va dengizlar allaqachon yevropaliklar ular yo'l qo'ymasdi bu inglizlarga yo'l qo'ymoqchi emas mana portugallar hibsga olib ingliz bechora <laughs> s inglizlar mana senga dedi keyin bostirib keldi ko'ryapsizmi fransiya angliya o'rtasida dengiz o'sha dengiz yo'llari nazorati uchun ham kurash ketyapti endi murakkabda to'g'ri biz hozir bu hozirgi zamondan turib olib aytish oson albatta endi ular ham menimha ahmoq bo'lmagan bo'lsalar kerak ular ham yomon bo'lsin demagan demagan ular ham menimcha bu aytayotganlarim shu bugungi kunda to'g'ri xulosalar qilishimizga albatta bizni albatta qardoshlar keyin ixtiyor aka keling mana shu dengiz haqida gap ketayotgan ekan shunday davlatlar bor deylik ularning bayroqlari dengizda bo'lishi mumkin ekan masalan bizni qardoshlarimiz bor ozarbayjonlar ular orqali biz deylik e, kaspiy dengiziga chiqishimiz uchun yo'q umuman o'zi qozog'iston turkmaniston hammasi shu yerdaku o'zi yo'q hozir ham g'ayritxo'ja bironta kemani hozir biz bayrog'imizni ostida bemalol karachi portiga qo'yishimiz mumkin yoki istanbulga qo'yishimiz mumkin uni hech kim bizga qonunchilikda taqiqlanmagan yo'q xalqaro qonunchilikdahamana de yo, yo, de yeri... dengiz yo'q davlatlarni kemalari suzadiku dengizga chiqmagan mamlakatlarning kemalari haqida ha, e, so'rov bering bilaylik qaysi mamlakat çıks, chiqsa bo'ladi mana chexlarni kemalari yuradiku polsha portlarida chexiya chiqolmaydiku nimaga o'zbekiston chiqmasligi kerak endi yani, shu sa'y harakat kerak xolos uning uchun bir besho'nta mutaxassis bu hurmatli tadbirkorlarimizga murojaat bo'ladi ya'ni o'zlaringizning foydalaringizga albatta bizga faqat vatanimiz bayrog'i mana shu dengizlarda hilpirasin mana marhamat o'zingizni kemangiz bo'lsin o'zingizni tankeringiz bo'lsin tijorat qiling o'sha yerdan boy badavlat bo'ling aytadiku kichkina sharti bor qanday desa vatanimiz bayrog'i o'sha dengizlarda ummonlarda hilpirab tursin mana shunday zo'r kemalardi o'zbekiston bayrog'i hilpirab tursin yo menimcha bu unaqa murakkab emas endi ozroq kattaroq pul kerak lekin o'zbek boylari nima yo'qmi tiqilib yotibdiku kema sotib olaman desa ololmaydim oladi bemalol <coughs> aytadi mana yaxtalar olyaptiku iliard millionlab dollarga albatta biznikilarga kema sotib <coughs> olgin deang u kema yasaydigan zavodni sotib oladi bilmasdan ha ha shunday shunday shundayshundayhaligi aytadiku buni ta'mini bilmaydi albatta mana bu boshqa masalada buni ta'mini bilmaydi boylarimiz hali endi yani balki bilar endi u bizdan ming barobar aqilli yana aksincha bilar ya'ni u yerga kema dengizga chiqib ketsa boshqa narsalar ochilib ketmasin deydimi xudo biladi lekin <bol. coughs> albatta bu dengizlarda ummonlarda o'zbekiston bayrog'ini hilpirashi uh, bu juda yam muhim chunki <coughs> <coughs> biz oyga chiqamiz xudo xohlasa marsga chiqamiz shu dengiz ummonlarda bayrog'imiz <coughs> mana şey. manaondhe hali ham mana ko'zni quvontiradi qarang villalarni fransuz ajoyib ya'ni arxitekturasi ham fransiyanikida edi ko'rinishi <coughs> fransuzchaligilar qanday uh, qilib shunday dengizga chiqmaslikumkin albatta albatta <coughs> endi man bitta hujjat film tashladim shuni uh, <coughs> <şakırcan. coughs> qo'yib nima shokirjon xullas angliya va fransiya o'rtasidagi hindiston uchun kurash bir ming yetti yuz qirq to'rtinchi yilda boshlandi bu yerda britaniya va fransiyaning o'zi indiya kompaniyalarining manfaatlari albatta to'qnash keladilar mahalliy hukmdorlar ya'ni rojalar mana ko'ryapsizmi mana bu nimada yaxshi berilgan hujjat filmlar ko'rdingizmi xo'ja mana har bir davlatni faktoriyasi alohida berilgan qarang ko'ryapsizmi hammasi alohida mana inglizlarniki alohida boya ozgina qaytaring orqaga mana <coughs> mana bayroqlaridan bilsangiz bo'ladi qaysi kompaniyalar bu yerda faktoriyalarga asos solganligini dengizga chiqadigan yo'llarimizni yopib olganku bular hayratxo'ja o'rab olganku yo endi bularga iltimos qilsak chetga o'tibura o'tardi o'tardi albatta o'tardi qo'si bilan kelibayadiku'redm bemalol chiqamiz albatta bu yoqda arabiston dengizi arabiston dengizi xullas britaniya va fransiya o'rtasida mana shu kurash boshlanadi ya'nibri hindiston uchun hindistondagi pozitsiyalarni qo'lga kiritish uchun britaniyaning hindistondagi faktoriyalari ya'ni mulklari bu endi o'sha hindistondagi urushlarni ko'rsatib shekilli qarang bambey ya'ni Mumbai, kalkutta madaras kuddalur hozirgi tamilandda tamiland shtatda va yana bir qancha joylarda angliyaning harbiy deng bazalari bor edi fransiyani esa chandannagar g'arbiy bengaliyada Pondicherry, mayeda malialda shuningdek Hind okeanining g'arbiy qismidagi il de France, hozirgi mavrikiy orollari qarang de France deb atagan ekan mavrikiyni e, fransuzlar mavrikiyda va Bourbon, hozirgi Reunion, bu hozirgacha Hindistonning mulki hisoblanadi fransiya respublikasini mulki reunionda orollarda Fransiyaning harbiy dengiz bazalari bor edi materik qismidagi fransuz hindistonini e, o'sha paytda markiz Joseph François dupleks degan odam boshqaradi orollarda esa Bertrand François de la laburdone degan odam boshqaradi mana shu ikkalasi o'rtasida turli xil ixtiloflar kelib chiqdi keyinchalik bu ingliz armiyasini qarang jangda ingliz armiyasi qarang oldinga bechara hindlarni qo'yib qo'ygan ko'rdingizmi o'zlari orqada turadi bu ikkalasi o'rtasida keyinchalik ixtilof kelib chiqadi ya'ni laburdeni laburdon il e, ilde fransni orollarni boshqaradi va e, mana dupleks ko'rdingizmi mana bu odam o'sha dupleks mana labud endi shu yerda to'xtatib turing e, uh -huh. <coughs> mana shu haqida biroz gaplashsak endi <coughs> laburdeni harbiy dengiz bazaga aylantirishga muvaffaq bo'lgan edi orollarni kamiga u bir ming yetti yuz qirqinchi yilda fransiyadan inglizlarning o'z indiya kompaniyasining savdo yo'llarini kesib tashlashga ham chaqiradi judayam shiddatli odam edida bu g'ayratxo'ja laburdoni hozir haykallari bor buni o'sha hindistondagi boyagi fransiya pondisherida bu odam aytadiki inglizlar hindistonni bosib olmas ya'ni e, inglizlar hindistonni chuqur e, ildiz otmasdan turib bularni qirqish kerak yo'lini ya'ni flotiga hujum qilaylikda yo'llarni kesib tashlaylik deb maslahat beradi talab qiladi hatto nimadan o'sha fransuz hindistonidagi boyagi dupleydan dupley endi markiz dupley u yerga fransiya qirolining vakili sifatida fransiya hindistonni boshqaryaptida laburdona esa u flotni boshqaradi laburdona dadil aytyapti flotni ishga solaylikda hozir kuchimiz ko'p payti inglizlar ta'siri kam payti zarba beraylikda to'liq egallaylik fransiya bu yerda mulklarni deyapti ammo unga o'sha paytda ko'pchilik nima deydi ko'nmaydi jur'atsizlik qildi jur'atsizlik doimo uh, halokatli oqibatlarga olib keladi shiddat bilan hujum qilmasang harakat aytadiku issig'ida kes deydiku haligni bekorga aytilmaydi dupley esa pondisheri atrofida qudratli fransuz hindistonini barpo qilish rejasi bilan ovora edi u haligi nimani laburdnning talablarini bir absurd deb hisobladi ahmoqona deb hisobladi shuning uchun u nozik diplomatik o'yin olib borish kerak dedi biz hozircha aldab suldab ayyorlik bilan inglizlarni ham ko'nglini ovlab hindlarni ham ko'nglini ovlab sekin sekin kirib olishimiz kerak hmm. keyin shiddatli uh, harakatlar qilamiz dedi bunga esa uh, buni aybladi boyagi laburdon bunaqa ovsarligingizda bunaqa hmm. uh, bunaqangi uh, sekin harakat qilishingizda ertaga kech bo'ladi uh, laburdonaning fikri to'g'ri chiqdi shuning uchun u uh, qarang u ehtiyotkorona aqlli siyosat bilan hind rojalari boburiy podsholar bilan diplomatik aloqalar olib borardi boyagi markiz dupley ammo fransuz oz indiya kompaniyasi rahbariyati laburdonadan keskin harakat qilmaslikni ingliz flotiga nisbatan betaraflik siyosatini yuritishni iltimos qiladi hmm. britaniya kompaniyasi esa bu taklifni qabul qilar ekan bu kelishuv rasmiy emasligini ham ogohlantiradi inglizlar aqlli ish qildi nihoyatda aqlli ish qildi chunki ular tushundiki fransuzlarni niyati ayniyapti bu yerda va biz keskin harakat qilmasak bo'lmaydi degan bir qarorga keldilar natijada laburdona taklif qilgan payt nima deydi boyagi taklif paytdan bular ə, boy berdi qulay vaziyatni boy berdi fransuzlar ingliz eskadrasi hind okeaniga e kirib keldi inglizlarni haligisini qarang makkorligi yomonligini bo'lmasa bu fransuzlar bularni urushmaymiz deb bu aytyaptida ammo shunday bo'lishiga qaramasdan inglizlar eskadra yubordilar katta eskadra harbiy ixtiyor aka ha. fransuzlarda inglizlarni hindistondan siqib chiqarish imkoniyati bor edi flot kuchli edida b ha laburdo aytdiku bizni flotimiz hozir kuchli ya'ni fransuzlar birinchi nisbatan avvalroq flot bilan kuchli yo'q flotni kuchaytirib oldida bular bir muddat ingliz ingliz floti o'sha paytda boshqa joyda ovora edi atlantika okeanida bu yerda zaif flotga ega edi inglizlar laburdoa aytdiki ingliz flotini tamom hibsga olaylik hammasini va ularni faktoriyalari dengiz bo'yidak hammasini hmm. qo'lga olaylik dedi ingliz de. eskadrasi kelsa baribir kelguncha biz bu joylarda qal'a tuzib olamiz bu joylarni biz qo'lga olib olamiz e, vaqt bor vaqt bor edi va bu yerlarni fransuz fortlariga aylantiramiz nechinchi yillar taxminan bu bir ming yetti yuz qirqinchi yil bo'lyapti va bu vaziyatni qarang bular boy berganligini keyin tushundilar ingliz eskadrasi eh, kirib keldi hind okeaniga va birin ketin ghayratxo'ja hind okeanida yurgan fransuz savdo kemalarini asirga ola boshladi iniza <tahim> mana seng inglizlar shiddat bilan harakat qildi ular hatto ultimatum ham qilib o'tirmadi shunday kirdida fransuz flotida fransuz flotiga tegishli savdo kemalari kerak bo'lsa bitta ikkita adashib qolgan harbiy kemalarni ham hibsga ola boshladilar inglizlar to'g'ri siyosat edi bu qanay chunki bu, bu ertaga angliyani o'sha yerda muvaffaqiyatini ta'minlash uchun to'g'ri siyosat edi qaroqchilik albatta lekin bular shiddatli harakat qildilar fransuzlardan bular ildamroq harakat qildi angliya mana hmm. nima uchun angliya hindistonda g'alaba qozondi xullas hatto bir uh, ming yetti yuz qirq beshinchi yil iyulida ingliz harbiy dengiz floti eskadrasi uh, fransuz hindistonining poytaxti pondisheriga ham hujum qilishga qaror qiladi naq yuragiga fransuz hmm. hindistonini uh, uh, madaras gubernatori esa quruqlikdan uni uh, qamal qilmoqchi edi madaras gubernatori ham bu inglizlar ikkala tomondan pondisheriga hujum qilishga qaror qildilar bular dengizdan ham quruqlikdan ham Maa, hurmatli muxlislar mana bu hudud to'g'risida ana shu mana bular bana madras madrasdan quruqlik e, orqali e, flot esa dengiz orqali pondesherini qamal qilmoqchi bo'ladilar inglizlar e, natijada <coughs> e, duplening ya'ni duplening diplomatik qobiliyati baribir ish berdi g'ayrat xo'ja qarang dari diplomatiya yaxshi narsa ekanda <laughs> <laughs> dipleyi inglizlardan e, boya aytdiku biz diplomatik yo'llar bilan qo'lga olamiz hindistonni degandiku dipleyi bu yerda baribir ancha tadbirli bo'lib chiqdi e, chunki uni hindistondagi boyagi knyazliklar musulmon davlatlari bir paytlar inglizlarni emas qaytanga fransuzlarni qo'llab chiqdilar <laughs> <laughs> mana senga deb shunda e, ya'ni qarang e, hatto e, o'sha yerdagi bengaliya navobi ham inglizlarga do'q po'pusa qildi ya'ni pondesherdan olib ket armiyangni bo'lmasa biz g biz sizlar bilan savdo ham qilmaymiz qarshi ham chiqamiz biz fransuzlarga armiya bilan yordam beramiz keyi biri o'lib biri qolmaydimi senga nima ishlamagandan keyin qiyinda endi bu <laughs> manfaat endi man, man, yani manfaatda man, u yerda <laughs> fransiya ularga ko'proq <köprüksün> narsa <laughs> va'da qilyaptimi balki inglizlar bergan puldan ko'ra ko'proq pul va'da qilyaptimi natijada inglizlar alam bilan odiheini tashlab chekinishga <laughs> majbur bo'ladilar demak hali hindistonning nimasi kuchlida hmm. boburiylarni ham o'sha nimasi kuchli hali nufuzi laburdena dupleni talabini rad qil qarang uh, dupley inglizlar bilan bo'lgan shartnomalarni bekor qilishni va shahar uning yurisdiksiyaga o'tishi kerakligini talab qiladi ya'ni labu ha laburdena uh, uh, bu yerda sal nima qilibman laburdena hatto hujum qilib modarasga ham boradi boyagi dengizdan e, -in -ge, dengiz yani, a inglizlar chekingandan keyin seylonga a bu inglizlarni dengiz jangida yutadi ham laburdna demak jiddiy odam ekan katta flot katta edi ham jiddiy odam edi laburdana to'g'ri aytgandilar hozir kuchimiz bor inglizlarni yutishimiz mumkin fransuz floti ingliz flotini yutadi g'alaba qiladi va hatto madarastni ham egallashga muvaffaq bo'ladi boyagi laburdana o'sha o'zini dengizchilari bilan desant tushirib borib madarasdan hmm. inglizlarni haydab yuboradi jiddiy harakat jiddiy harakat lekin bu yerda boyagi dupley bilan laburdana o'rtasida kelishmovchilik chiqib qoldi bittasi diplomatda endi bittasi diplomat bittasi harbiy ha bu yerda kelishmovchilik nimadan kelib chiqqan edi laburdana inglizlar bilan bu yerda savdolashadi ya'ni madarasni madarasni biz egalladik bizga endi kontributsiya to'laysan biz xarajat qildik biz bu yerda xarajat qildik yutdik va boshqa deb shunda inglizlar unga qarang salkam nima deydi ikki million tallar to'lashga nana qilishadi majbur bo'lishadi inglizlar İngiliz, fransuzlarga ikki million tallar nima to'laydi kontributsiya to'lab beradi madarasni qaytarib olish uchun albatta bu o'zboshimcha ish edi ya'ni o'sha la, laburdone duplayning e, ya'ni o'z boshimcha ishidan duplay albatta g'azabga keladi fransiya qiroli meni bu yerga qo'yganku sen emasku deyapti sen bir admiral bo'lsang men bu yerda markiz bu yerda yerlar menga to deyarli vitse qirol men vitse qirolman seni ustingdan men qirolga arz qilaman hatto va hatto qirolga arz qilib xat ham yuboradi va laburdonya keyinchalik <coughs> yevropaga chaqirib olinadi laburdonya e, endi boyagi hujjat filmini qo'yamiz yevropaga qaytib chaqirib olinadi va fransiyada uni hibsga olib uch yil qamoq jazosini berishadi u qaytan u qahramon ediku uni yevropaga qaytarib borsa mana ko'rdingizmi laburdone mana bir ming yetti yuz qirq oltinchi yili boyagi inglizlar tomonidagi hindlarni ham yengyaptida madorosni egallaydi ko'rdingizmi bu keyingi voqealar buni keyin nima qilamiz bir ming yetti yuz qirq sakkizinchi yil voqealar ekan xullas dupley inglizlar bilan shartnomalarni bekor qiladi va madarasni egallaydi u yerdan barcha ingliz savdogarlar va harbiylarni quvib yuboradilar madaras fortida garnizon qoldirilib uning himoyasini mustahkamlash va boshqa vazifalar topshiriladi va dupley asosiy qo'shin bilan avliyo david fortiga yurish boshlaydi ya'ni kalkuttaga madarasni egallab endi fransuzlar kalkuttaga ham yurish boshlaydilar inglizlarni kalkuttadan ham qisib chiqarmoqchi bo'ladilar fransiya qo'li baland kelayotgan edi dastlab duple boshida rosa diplomat e, hmm. yani, yani, e, e, edi endi o'zi oldinga o'tib oldimi chunki chunki boyagi qo'shinlar buni nimasida qoldi ixtiyorida bu laburda yo'qotdi ya'ni siyosiy muxolifatini o'zi to'liq endi nazoratni fransuz nazoratini o'z qo'liga oldi markiz dupley va natijada bu kalkuttaga hatto qo'shin tortadi ammo britaniya floti angliyadan juda katta qo'shin yordamga kelayotgan edi ular hindistonni saqlab qolish uchun ya'ni fransiyani bu yerdan quvib solish uchun angliya angliya parlamenti bu masalani ko'rib chiqadida hindistonga juda katta ekspeditsiya jo'natadilar minglab askarlar yuzlab kemalarni katta flotiliyani hindistonga angliya jo'natadi bu hindistonni zabt qilishga bo'lgan birinchi katta haligi edi reja edi natijada bir ming yetti yuz qirq yettinchi yilning mart oyida o'sha ingliz floti hindiston hududlariga yaqinlashib keladi shu yilning dekabrida britaniya imperiyasi juda qudratli flotini hindiston qirg'oqlariga mana e, yo'llagan edi <coughs> parlament a'zosi admiral edvard boskae flot va quruqlik qo'shiniga bosh bo'lib angliyada jiddiy harakatlar qilish kerakligini e, yana bu o'zi yana nima <laughs> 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 ham bo'lgan ekan g'ayratxo'ja aksioner ham bo'lgan ekan manfaatdor tomon ham aksioner ham ingliz qo'shinini boshlig'i Uh, juda katta qurol yaroq o'q dori zapaslari zaxiralari bilan hindistonga keladilar ingliz floti bir ming yetti yuz qirq sakkizinchi yilning avgustida inglizlar pondesherga hujum boshlaydilar endi fransuzlarni o'zlariga boshlaydilar dupley boshida muvaffaqiyatli mudofaalarni amalga oshirib turadi ammo bunda uh, nima deydi albatta boyagi hindlarni yordami ham ancha asqotdida uh, dupleyga diplomatiya ham katta rol o'ynar ekanda o'zi katta siyosatda ingliz floti ham jiddiy zarar ko'radi chunki bo'ron katta bo'ron natijasida ingliz floti ham zarar ko'rgan edi ammo inglizlar oktyabr oyida pandisheri e, qamalini to'xtatib biroz chekinadilar xullas ilk hindiston mulklari uchun angliya va fransiya urushi e, inglizlar uchun e, unchalik katta muvaffaqiyat keltirmaydi va yevropadan xabar keladi gollandiyaning axen shahrida angliya va fransiya o'rtasida muzokaralar boshlanibdi qarang bular bu yoqda talashyapti yevropada angliya bilan fransiya nima tuzyapti ajoyib zamonlar ajoyib zamonlar fransiya buyuk britaniyaga madorosni qaytarib berishga va'da beradi nimada o'sha axenda germaniyaning axen shahrida germaniyamimi gollandiyami germaniya axen axenda katta muzokara bo'ldi angliya bilan fransiya o'rtasida va fransiya madarasini angliyaga qaytarib berdi nima uchun qaytarib berdi uning o'rniga shimoliy amerikadagi qarang shimoliy amerikada ham urush bo'layotgan ekanda o'sha paytda shimoliy amerikada angliya fransiyadan tortib olgan Kay briton orolidagi luisburgni hozirgi yangi shotlandiyaning kanada nimasi hududi mana shu qal'ani qaytarib beradi barter qildida bular g'ayratxo'ja hmm. inglizlar fransuzlardan u yoqda kanadada tortib olgan bitta joyni qaytarib berdilar fransuzlar madarasni inglizlarga qaytarib berdilar bu yerda bizning ajdodlarimiz boburiylary boburiylar yeri obyekt sifatida xizmat qilayotgangan ular subyekt sifatida bu xuddi ixtiyor <laughs> <laughs> aka ikkinchi jahon urushidan oldin sudet viloyatini olib qo'yishda chexoslovakiya yaqinlashtirilmaganku xo'ja ana shu uh, axen muzokarasidan keyin fransiyaning nufuzi hindistonda tushib ketdi nima uchun chunki madarasni qaytarib berdiku inglizlarga hmm. buni hind uh, knyazlari hind rojalari buni zaiflik deb tushundilar sharqda zaiflik deb tushuniladi sharqda zaiflik kechirilmaydi ha bu ular o'shani inobatga olmagan ekan fransiya mana shu orqali hindistonni yo'qotishga o'zi olib keldi o'sha axen muzokaralar modarasini qaytarib berishi inglizlarni nufuzi e, fransuzlari nufuzini hindlar ko'z o'ngida nigohida tushirib yubordi va endi ishonch inglizlar tarafiga o'tib ketdi hmm. demak bular kuchli ekan <laughs> bular bilan savdo qilamiz ana dupleyni ming diplomatiyasi ham endi ish bermaydigan bo'lib qoldi seni boshimizga uramiz sen olgan shahringni qaytarib berib o'tiribsan jang <laughs> bilan olingan jang bilan olingan shahar mana shu urushda <coughs> nima deydi va umuman fransiyaning nufuzi tushib ketgan edi bu urushda madaras himoyasida yoshgina qarang bu hindistonni bosib olishda mana angliya bosib olishda eng katta rol o'ynagan odam haqida gapiramiz gaplashamiz endi xo'ja bu odam robert polkovnik robert klayf mana shu odam hindistonni angliya tarafidan bosib olinishiga olib kelgan mana shu urushda bu dastlab boya yoshkinagina ofitser edda bu madorasni boy himoyasida bu pishdida kichkina yoshligidan hindistonda robert ofitser robert klayf janglarda toblangan hindistonda xullas e, hali ingliz fransuz raqobati tugagan paytir emas <coughs> aksincha bu boshlanishi edi haydarobod va arkot ya'ni karnatik rojalari o'rtasida hukmdorlik uchun kurash boshlanadi fransuz gubernatori yo'q yeah, buni keyinroq qo'yasiz bu keyingi nimalar robert Clive <coughs> degan bir surat ekandsu robert Clive ha bu o'sha hindistonni bosib olishda katta rol o'ynagan mana shu odam xullas dupley mana robert Clive. mana shu odam angliyani hindistonni o'sha mustamlaka qilishda dastlabki rolni o'ynagan eng katta roli o'ynagan odamlardan bittasi <coughs> dupley o'z nufuzini tiklash uchun e, yana kurashga kirishishga qaror qiladi va u qarang e, inglizlarga qarshi e, o'zini tarafdorlarini boyagi bengaliya navobligiga tayinlashga harakat qiladi hmm. bengaliya endi asosiy kurash bengaliyada kechadi bengaliya boy chunki kalkutta bengaliyada hmm. bengaliyadan kirib kelish oson hindiston yerlariga savdo sotiqqa eng qulay joy dupley tushundiki aynan mana shu bengaliyani qo'lga olish kerak hmm. va bu yerga o'zining tarafdorlarini tojh tepasiga olib kelishga harakat qiladi chunki harbiy yo'l bilan kuchi yetmadi g'ayratxo'ja endi diplomatik yo'llar bilan pul bilan ayyorlik bilan o'zini tarafdorini bengaliyaga keltirishga harakat qiladi lekin britaniya ham e, <coughs> britaniya ham xuddi shu yo'lga o'tadi ya'ni o'z tarafdorini qo'ymoqchi e, edi 1751 ming yetti yilda e, sentyabrda britaniya o'z indiya kompaniyasi boshchiligida britaniya qo'shinlari karnatik navobi muhammad alixon valaji ya'ni boburiylar imperatori shoh alam ikki tomonidan tan olingan keyinchalik muhammad ali valajiyni e, gen, e, e, ya'ni bu boburiylar vassali bo'lgan e, karnatik navobi sifatida o'sha e, qo'ymoqchi bo'ladilar A, fransuzlar esa chanda sohib degan odamni bengaliyaga novob qilib qo'ymoqchi edilar ikkala tarafdan o'zini nomzodi bor fransuzlar tarafda chanda sohib inglizlar tarafda muhammad alixon valaji ikkala tarafdan <coughs> fransua joze fransua duple ya'ni boyagi e, fransuz boshchiligida e, karnatik himoyasi ya'ni e, fransuzlar endi bularga yordam berib inglizlarni qisib chiqarmoqchi bengaliyadan va arkot degan qal'aga hujum boshlaydilar arkot qal'asi o'sha paytda inglizlarni qo'lida edi o'n sakkizinchi asrni boshiga kelib g'ayratxo'ja ya'ni bir ming yetti yuzinchi yillardan boshlab mana sizni boyadan beri aytyapsiz e, o'sha yevropada buyuk mo'g'ullar saltanati deb ataladi lekin biz uni bunday deb atamaymiz boburiylar saltanati ming afsuski o'zining tushkunlik va yemirilish davrini boshidan kechira boshlagan edi ming afsus ming min afsus, afsus. <laughs> mana shunday katta hindistonni yo'qotganmiz shunday hindiston parchalanish va zalolat davriga kirayotgan edi ya'ni boburiylar saltanati uning tarkibida endi yuzlab mustaqil feodal knyazliklar rojalar mustaqillikka erishayotgan edi ular bo'ysunmay qo'yayotgandi chunki boburiylarni zaif deb topa boshladi sharqda shunday zaifmisan boysunmi... zaifmisan bo'ldi u um, mamlakat parchalanishni boshlaydi boburiylarning oldingi qudratidan endi ancha putur ketgan edi oldingi yo'q endi akbar akbarshohlar shohjahonlar avrangzeblar ketdi ammo shunday bo'lsada g'ayratxo'ja yevropaliklar baribir boburiylar bilan e, munosabat qilishga majbur bo'lgan baribir bulardan ruxsat olib turilgan osha hmm. agradan agradagi o'sha e, agrad e, boburiylar saltanati markazlaridan inglizlar ham fransuzlar ham borib ruxsat olib turganlar hatto muhrlarida ham mana yaqinda ba'zi bir postlarni ko'rdim facebookda hatto muhrlarida boburiylarni pechati bo'lgan o'sha ingliz kompaniyalarini ham ular ruxsat bermasa demak bular o'zicha qila olmagan ekan qarang ming parchalanish ming zalolatga ketgan payti ham boburiylar baribir o'sha eski qudrati bilan e, nima solib turgan ekanda o'zini hmm. e, nimasini berib turgan lekin afsuski ular ancha zaiflashib boshlagan edi yevropaliklar ular bilan rasman ruxsat olib savdo sotiq qilib turgan davrlar edi hindistonning janubidagi dekan degan joyda bu yerda dekan bormi dekan Mana mn menimcha dekan mana shu taraflar bo'lsa kerak janub bu yerda yozilmabdi shekilli bu yerda yerdako'rai xullas hindiston janubidagi dekanda mirmr Kamaruddin Siddiqi, ya'ni bu odamni chin qilich qamariddin nizom mulk ham deb atashgan asaf asafja ya'ni nizom bir ham deb atashgan mana shu odamni o'zicha e, bu mustaqil davlat tuzib oladi hayratxo'ja dekanda boburiylarga qarshi bosh ko'tarib e, bu odam mustaqil davlat tuzib oladi o'zi aslida yoshligida bu ulug' podshoh avrangzeb saroyida bir mulozim bo'lgan ekan o'sha boyagi nizom e, nima nizom mulk asaf asafja ulug' podshoh avrangzeb saroyida mulozim bo'lgan hatto uh, keyinchalik uh, imperator ya'ni podshoh avrangzebning hmm. o'g'li bahodir shoh ya'ni shoh alam shoh alamning ismi asli mirzo muhammad muazzam ham bo'lgan hmm. mana shuni taxtga kelgach u uni dekanga hokim qilib yuborgan ekan boburiylar qarang hmm. ammo bu nobokor yani hmm, ha. e, bir ming yetti yuz yigirma to'rtinchi yilda boburiylarga qarshi bosh ko'tarib o'zini haydarobod nizomi ya'ni hukmdori deb e'lon qiladi o'zingdan chiqqan baloga qayerga borasan mana haydarobod ana shu haydarobodda birmana nizomi mana shu davlatni e, haydarobodda boyagi boburiylarni yerida bu o'zicha mustaqil davlat tuzib oladi Hay, haydarobod hukmdori deb e, e'lon qiladi boburiylar saltanatidan mustaqil bo'lib chiqqanligini hatto e'lon qiladi qarang arkot qal'asini esa aynan mana shu e, asafja ya'ni nizom mulkning o'rinbosarlari tomonidan boshqarila boshlagan edi arkot qal'asi hammasi mana shundan boshlandi ya'ni davom etdi bir ming yetti yuz qirq sakkizinchi ha mana shu mana shu arkot qal'asi boyagi e, o'sha şey, nizom mulk degan odam bu yerga o'zini vakillarini jo'natdi bularni inglizlar qo'llab turibdi hmm. inglizlar qo'llagani uchun balki u boburiylarga qarshi chiqqan ham bo'lishi mumkin ya'ni fitna qilib hammasi bir ming yetti yuz qirq sakkizinchi yildan boshlandi inglizlar ham fransuzlar ham janubiy hindistonni xususan dekanni nazoratini qo'lga olish uchun o'z nomzodlarini e, nima qila boshladilar oldinga chiqarishga harakat qila boshladilar natijada fransuzlarning nomzodi nosir jang mir ahmad ya'ni boyagi asaf jabrning o'g'li g'alaba qozondi va taxtni egalladi bir muddat fransuzlar ham bu yerda o'zini nomzodini qo'yishga muvaffaq bo'ldilar qarang otasi inglizlar tarafida o'g'li <laughs> fransuzlar tarafida ammo bahsli hudud bo'lgan arkotda o'z odamlari bo'lgan chanda sohibni navob qilib tayinlanishga inglizlar e, nima deydi inglizlarni g'azabiga duchor bo'ldi hamma joyni fransuzlar yana egallab boshladi deb endi inglizlar g'azabga kela boshladilar hmm. haydarobod ketdi endi arkotni olmoqchi bular chunki madarasda inglizlar porti va zavodlari fransuzparast kuchlar bilan qurshovga olinayotgan edi chunki hmm. inglizlarni manfaati bor edi bu yerda ularni korxonalari ishlab boshlagandi buni ular xavf ostiga qo'ya olmasdi bu hududlarda inglizlarning yagona tarafdori muhammad alixon valach valaji polida hokimiyatni egallab turar edi bu yerda bormi trichino poli trichina poli pastroqda shekilli chanda <coughs> sohib тричина поli uh -huh. menimcha ha o'sha bo'lsa keraka trichino mali bor ekan ha ana shu yer shu yerda bo'lishi kerak lekin u buyerda baxtiyor aka yo'q yo'q ular demak bu yerlarda o'sha tarafda bo'lishi kerak xullas <coughs> trichina polidagi eh, muhammad alixon valajni eh, fransuzlar qo'llab quvvatlaydilar eh, eh, va uning qistovi bilan qo'shin ular qo'shin tortib eh, eh, boyagi eh, haydarobod mulklarini ular qo'shin tortib o'sha yerga kirishga muvaffaq bo'ladilar inglizlar o'z tarafdorlari bo'lmish muhammad alixon valajga olti yuzta askar qurol va o'q dori bilan ko'mak beradilar ammo bu zaif yordam edi hozircha ingliz zobitlari ichida endigina yulduzi porlab chiqayotgan e, robert Clive fransuz ekspansiyasidan g'azabda edi hayratxo'ja hmm. bu o'zi oldindan alami bor edi madarasni tashlab chiqqan paytlaridan beri u ingliz gubernatori tomas sandersga madarasning o'zini qarang madarasning madarasda Madara arada, berada, kura, emas, hazırge, ya'ni madaras shahrida hozircha inglizlar bor edi o'zini ajoyib harbiy rejasini beradi klayf uning rejasiga ko'ra ingliz qo'shinlari trichinapolidagi fransuz hind qo'shinlariga emas balki ularning hozirgi hozircha himoyasiz turgan poytaxtlari arkodga hujum qilishni taklif qiladi ya'ni trichinapoleni fransuzlar qamal qilayotgan bo'lsa aytdiki u yerni himoya qilmaymiz biz to'g'ridan to'g'ri arkodga hujum qilamiz deb ajoyib taklifni berdi robert klayf va natijada bu taklif e, inglizlar tomonidan qabul qilindi inglizlar arkodga qarab hujum boshlashga qaror qildilar xullas e, e, gubernator sandar sanders, e, sanders garchi e, mana bu e, o'sha rejaga taklifga rozi bo'lsada biroq e, klayfga bor yo'g'i 200 ta ingliz soldati va 300 ta sipohiy askarni bera olishini aytdi 500 tagina hmm. <coughs> askar bunaqa askar bilan u qanday olishi mumkin shunga qaramay robert Clive dadil harakatlanib qarang garcha gar qattiq yomg'ir va jala ostida hatto momo momaqaldiroq ostida shiddat bilan 2 kunlik marshdan so'ng arkotga yetib keladi arkotga yetib keladi va birdaniga to'xtamasdan hamlani boshlaydi robert Clive. o'zi robert krayf bekorga aytilmaydi o'a angliyani hindistonni bosib olishni otasi deb mana shu boshlab bergan hindistonni bosib olishni robert krayf to'xtab o'tirmasdan ikki kunlik marshdan keyin arkodga hujum qildi qal'aga qarang arkod qal'asidagi boyagi garnizon shu darajada noshud bo'ladimi endi arkod arkodni egallab oldi endi boyagi hujjat filmni <imitation> <imitation> qo'ysangiz bo'ladi arkodga bir zarbadan keyin boyagi arkot arkot garnizonidagilar tashlab qochib ketdi qalani va qalani robert klayf deyarli jangsiz bitta ham o'q otmasdan deyarli egallaydi arkodni va klayf bu yerda nazorat o'rnatdi arkot arkotni yo'qotilganligini eshitib mana 1751 ming yetti yuz ellik birinchi yil keladi hozir arkotni egallashadi o'sha mana tripl ha mana man trihina qarang inglizlar tirichina poliga emas arkotga hujum qildilar menimcha mana shu arkod bo'lsa kerak mana valach ko'rdingizmi boyagi nimalarni inglizlarning tarafdori chandasohibkelyapti chanda sohib kelyapti chanda sohib fransuzlarniki bu inglizlarni tarafdori bu yerda yaxshi berilibdi mana chanda sohib o'sha nagapattamda egallayapti va ular o'rtasida mana bo'ladi jang janghaligi ingliz bilan fransuz ikkita hindni urushtirib qo'yapti ikkita hindni urushtiryapti bittasi e, fransuzlar tarafdori ikkinchisi inglizlar tarafdori va ikkalasini urushtiryapti qarang ha ularni urushtirib qo'yib kim yutsa endi to'g'ri bularni tarkibida o'zlarini askarlari ham bor albatta ozchilikda lekin masalan o'n ming ularni askari bo'lsa ichida bir ikki yuz yuzta ingliz bor yoki yuzta ikki yuzta fransuz bor mana klayf Rob, e, ko'rdingizmi robert klayf dadil harakatni boshlaydida hozir aytadiki biz deydi o'sha nimaga hujum boshlaylik deydi emas balki mana e, ko'rdingizmi Ar arkotni egallab oladi hozir mana jangda ha raja sohib qochib qoladi yo' raja sohib keyin keladi uzr bu raja sohib qochib qolmaydi I, raja sohib bilan qattiq janglar bo'ladi <coughs> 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 mana shu şu... <coughs> şu... ha mana chanda sohib butun armiyani boshlab keladi boyagi narkotga ar mana shu yerda героический ya'ni qahramonona mudofaa bo'lgan bu robert klayfni nimasi albatta robert klayfning biografiyasini agar o'qisalaring bu odamni haqiqatdan ham bu hindistonni bosib olishni boshlagani bilan bu odam qahramonona odam edi tan olish kerak ayniqsa o'sha narkot mudofaasida bu odam o'zini qanday katta salohiyatga ega ekanligini ko'rsatdi hatto kechalari chiqib kam odami bo'lishiga qaramasdan tunda chiqib zarbalar beradi boyagi e, nimaga e, fransuzlar qo'shini e, tarafidagi hindlarga va arkodni saqlab qoladi qoyil qolish kerak shu darajada qattiq qamal bo'ladiki klayf bu yerni saqlab qoladi umuman keyinchalik klayfni biografi mark bens shunday deb yozgan ekan ingliz nimasi o'sha sonlomachisi bu balki klayfning omadli ekanidanmi xullas nima bo'lganda ham aynan o'sha mudofaa ingliz qurolining yengilmas ekanligi haqidagi hindistonliklar orasida afsonani tarqalishiga olib keldi arkotni ololmagandan keyin inglizlar quroli angliya quroli yengilmas ekan degan bir nimalar tarqadi hindistonda bularni yengib bo'lmas ekan degan anavilar tarqab ketdi klayf o'sha paytda biroz o'tib g'ayratxo'ja yetti yillik urush boshlanadi yevropada hmm. bu menimcha jahon urushi menimcha shuning uchun birinchi jahon urushi deb shuni aytsa bo'ladi butun dunyoni qamrab oladi hmm. kanada bu yoqda hindiston u yoqda yevropa frontlari mana shuni menimcha birinchi jahon urushi deb olsa bo'ladi hmm. hatto ruslar ham aytadi nolinchi jahon urushi deb aytishadi mana shu yetti yillik urushni hindiston masalasi kanada masalasi o'sha paytda hal bo'lgan angliyani foydasiga hmm. hindiston masalasi aynan ana shu yetti yillik urush davrida klayv hatto angliyaga borib keladi davolanish uchun va u yerdan juda katta maslahatlar juda katta pul bilan hindistonga qaytib keladi rejalar bilan unga juda katta vakolatlar berildi hindistondagi armiyalarni sen boshqarasan hmm. ya'ni hindistonni bosib olish rejalari bu menimcha angliyaga borib planlar bilan keldi <coughs> inglizlar bengaliyaga mahkam o'rnashib olishni nazarda tutadilar birinchi biroq bir ming e, besh yuz bir ming yetti yuz ellik oltinchi yilda e, endigina navoblikka o'tirgan siroj davla degan odam kalkuttaga hujum qilib uni inglizlardan tortib olishni al hmm. harakat qiladi bu <laughs> ham fransuzlarni qutqisiga uchdi fransuzlar buni boyagi o'sha dupleyga o'xshab nimaga e, inglizlarga qarshi buni qayradilar va bu kalkuttaga hujum qildi qarang mana kalkuttaga o'sha siroj ud davlat siroj ud davlat kalkuttaga hatto bostirib kiradi va u yerdagi inglizlarni garnizonini kerak bo'lsa tormor qilib ko'pchiligini asirga oladi ko'pchiligini haydab quvib yuboradi hatto qamoqqa olingan e, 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 er bir yuz qirq oltita o'sha yevropalik juda judayam og'ir ahvolda ertalabgacha ko'pchiligi halok bo'ladida judayam tor bir zindonga tiqib qo'yadi bu ham bir provokatsiya bo'lib chiqdida angliyaga shunaqa provokatsiya kerak edi bularni yovuzlikda ayblash uchun mana nima uchun isroilni aytyapmanku mana bu provokatsiya edida boyagi g'azodagi nima mana shunaqa provokatsiyaga yo'l qo'ysang albatta yevropaliklarga qo'l keladi bu mana o'zlari yovuz deydi o'zlari bular o'zlari yaxshi odam emasda deydi shuni mana shunday qilib qamoqda saqlaydi odamni deydi bir yuz qirq sakkizta odamni tiqib qo'yibdi ertalabgacha yigirma sakkiztasi tirik qolibdi sal aql bilan ish ko'rish kerakda xullas <coughs> <coughs> robert klayf uh, yetib keladi angliyaga admiral watson bilan boshchiligida katta flot bilan va uh, ganga daryosini quyilish joyi ya'ni kalkuttaga qarab suzib keladilar klayvf va ular bitta zarba bilan kalkuttani qaytarib oladilar shiddat bilan sirajud davlatni haydab yuboradilar kalkuttadan sirajjud davla inglizlarga qarshi uh, hech qanaqangi chora topolmay boyagi e, fransuzlar bilan hatto ittifoq tuzishiga qaramasdan e, nima deydi baribir kalkuttani saqlab qololmaydilar mana kalkuttadan quvib chiqaryaptilar ko'rdingizmi endi de, hal qiluvchi mana ingliz mana ko'rdingizmi ingliz floti kalkuttaga kelyapti ko'rdingizmi hmm. yaxshi berilgan shu yerda o'rab olyapti kalkuttani fortini ingliz floti qarang qancha kemalar bilan kelyapti yo'q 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 bu quuq yoq quruqlikdan olyapti bu ha bu sirojud davlatning ingliz e, floti mana bu, bu. Man, yoqda ha demak bu sal oldingi nimasi hmm. ekanda boya bosib olishi ekanda mana ingliz floti chekinadi aha bu bu kalkuttani birinchi zabt etilishi ekan ha bo'ldi tushunarli qarang ular keyin yana quruqlikka ham qo'shin tushiryapti qarang ha inglizlar ham man shuncha qo'shinga qarshi ha qarang qanotdan e, chiqyapti ko'rdingizmi yeah. inglizlar qanotdan chiqyapti <laughs> yorib kiryapti yorib kirdi ana lekin ana shu ikkita qanotdan nima uchun zarba berilmayapti tushunmayapman juda <laughs> qiziq qarang qanotdagilar qochib ketyapti ha qanotdagilar nimagadir u yoqqa o'tdi qarang inglizlar bemalol o'sha artilleriyasi o'tib zarbalarni beryapti markazga kelyaptiku ha ha bo'ldi tushunarli mana, mana bu yerda inglizlar darvozasi borda dalkutdagi ha mana bo'ldi sirojud davlat ko'rdingizmi chekindi zo'r manyovr qo'llagan ekan ko'rdingizmi qanotdan chiqib zarba berdi nima uchun mana bular nima qila qilolmadi men hayron qoldim o'sha sirojudg ko'pchilik emasku o'rab olib xuddi haligi xitoyni olgandek bo'ladida xuddi o'shanday xuddi o'shanday afyun urushida afyun urushida xuddi o'shanday va kalkuttani mana inglizlar ko'rdingizmi endi kalkuttadan keyin uni taqib qilish boshlanadi klayf kalkuttadan chiqib mana ko'rdingizmi chanderenagorga qarab yura boshladi ingliz qo'shini va g'ayratxo'ja hindiston masalasini hindiston taqdirini hal qilgan plesi yonidagi jang bo'ladi plesi jangi agar vaqtimiz yetsa bu jangni shu yerda razbor qilaylik agar vaqtimiz yetmasa savol javobga o'taylik savol javobga o'tamiz ixtiyoriy plisi yonidagi jang mana shu hindiston taqdirini hal qilgan edi hozir bir yarim soat bo'libdi ko'rsatuv ho'p demak bu nechinchi yil bu bir ming yetti yuz ellik yettinchi yil yigirma uchinchi iyun kuni va u shu bilan hindiston bosib olinadi hindiston mana shu yerdan bosib olish boshlanadi ya'ni hindistonning masalasi asosiy masalasi shu yerda hal bo'ladi demak uni biz keyingi ko'rsatuv ho'p hurmatli muxlislar marhamat mavzu yuzasidan savollaringiz ho'p baxtiyor aka savolni tahrirsiz o'qiyman slavnaya revolyutsiyadan keyin britanskaya o't indiyada nimalar o'zgardi va umuman hindistonga slavnaya revolyutsiya qanday o'zgarishlar olib keldi bu keyingi ko'satuvmi ha bu yo keyingi bu hali amerika haqida ham gaplashdikku o'sha angliyadagi burjua inqilobi albatta ta'sir ko'rsatdi oliver kromve nechinchi yil u E, bu o'sha aynan mana bu bir ming olti yuz qirqinchi yillar bir ming olti yuz elliginchi yillar ya'ni qirol karl birni taxtdan ag'darilishi uni taxt boshi judo qilinishi puritallar inqilobi hmm. angliyaga katta ta'sir ko'rsatdi o'zi angliya parlamentar davlat edi bu undan ham angliyani hmm. juda yam parlamentar qilib yubordida <coughs> <de? coughs> va angliyani dunyoga hukmron bo'lishida o'zi bor o'sha o'sha shonli şa inqilob sharafli inqilobmi hmm. shonli <coughs> inqilob buni endi mayli alohida bir ko'rsatuv qilamiz ingliz burjua inqilobini ho'p marhamat bir ming sakkiz yuz ellik to'qqizinchi yilgacha hindistonni imperatori rasman boburiylar bo'lishgan axir britaniya undan ancha avval hindistonni bosib olgan edi nega boburiylar saltanatini tugata olmagan yo'q endi mamlakat ulkanda bu birdaniga angliyani buncha qurbi yetmaydi endi sekin sekin nima deydi ular xuddi bir angliyani bir nimasi edi vassaliday gap bo'lib qoldida xuddi buxoro amirlari rossiyaga qanday edi endi ja bu darajada masu lekin baribir o'sha şey angliyani manfaatlariga xizmat qilardi majburdda nominal sifatda ular xuddi go'yoki ular boshqarayotganday bo'ladi hindistonni lekin rasman inglizlar boshqaradi savdo yo'llari inglizlarniki bo'lsa butun iqtisod inglizlarni qo'lida bo'lsa armiya inglizlarni qo'lida bo'lsa u seni u yerda hukmronliging qanaqa prosta nima deydi nomiga ha sen hukmdorsan tamom ana mana bu plesi jangida ham hali ko'rib chiqamiz robert klayf uh, o'sha yerda hin uh, o'zi uh, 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 jafar degan o'zlarini tarafdorini keyin chaqiradida jang hmm. g'alaba bilan inglizlar tugatdi jangni lekin jafarga kel bo'ldi desa jafar qo'rqadi qo'rqadida meni borsam meni hibsga olmasmikan buvingizlar jangdan keyin borsa uni kla quchoqlab kutib oladi siz endi bengaliya navobisiz sizga uchta viloyatni topshiramiz deydi uka xursand bo'lib ketadi <laughs> nahotki men roji ekanman haligi <laughs> buxoro amiri Amir, muzaffar buxoroni tashlab qochganda fonkama chaqirtirganku amirga ayting qo'rqmasin u hazrati oliylariga buxoroni topshiramiz qaytarib o'ziga desa u xursand bo'lib ketdi shunday gapda u ham buyuk shaharlar turkumi nega to'xtab qoldi degan savol berishdi qilamiz albatta endi mana bu telegramdagi suhbatlarimiz boshqa hmm. sal ano bo'lib qoldikda boburiylar biraz... boshqa turkiy davlatlardan yordam olmaganmi masalan mana yevropa britaniya bostirib kirayotganda nega boshqa turkiy davlatlar yordam bermagandi? masalan kimdan oladi o'rta osiyo o'zi bo'linib yotibdi nodirshoh bosib olib o'sha buxoroni i abul fay nima ashtarxoniylar o'zi qiyin holatda uchga bo'linib ketgandi saltanat safafiylar bilan yaxshi emas yaxshiemas safafiy debman qo qojorlarmidi o'sha paytda u yerda usmonlilar bilan u yoqda qojorlar o'rtasida ixtiloflar hammasi bir biri bilan urishyapti hammasini bosh og'rig' edi o'sha paytda hech kim birovga yordam beradigan davr emas edi lekin yordam berish kerak edi o'i o'ylab qaraganda bular bir biri bilan urushsa sher bo'lib ketdida lekin birlashish yo'q ha hozir o'zimizni yigitlar mana yaqinda haligi o'zini bir birini yaxshilab uradi tepadi, haligi zapravkada bo'lgan holat <laughs> Ha, o'sha kuchingni ana boshqa nimalarga ko'rsat shuncha zo'r ekansan <laughs> ohunur olmosi rostdan ham boburiylarga tegishlimi yo'q u dastlab o'sha hind rojalariga tegishli bo'lgan uni sovg'a qilishganku humoyun mirzoga u keyin sekin sekin inglizlar ha bizniki hurmatli muxlis shunaqa so so'ramoqchi no, no, bo'lsangiz ha bu hozir u angliya qirolining tojida turadi hozir yarmi angliyada yarmi aqshda yarmi aqshdami ha aqshga sotib borga balki shuncha ikkalasi ham qudratli bo'lib ketdimi g'arb koloniyalari bilan rossiya koloniyasining nima farqi bor siz uchun rossiya koloniyalari bitta qobiqda o'ralib qoldida hmm. keyin rossiya angliya angliyaga Angl o'xshagan parlamentariy emas hmm. u krepostnoy davlat o'zi qoloq edi angliya o'zini parlamentarizmini olib keldi bu mustamlakalarga u ham bir tarafdan foyda berdi mana hozir o'shani hisobiga bular ancha kuchli hmm. demokratiyani ham berdida o'sha mustamlaka bilan birga bir kim mustamlaka qilsa o'sha o'zini nimasi bilan keladida qonunchiligi bilan keladi bizga o'sha o'risdan qolgan qonun haligi krepostnoylik zo'ravonlik diktatura angliya keyinchalik hindistonni birinchi jahon urushiga tortganmi tortgan tortgan hatto va'da ham bergan o'sha va'da berdiku cherchillar boshqalar o'sha paytda agar hindiston yordam bersa keyin birinchi jahon urushi birinchi jahon mustaqillik beramiz deyishdi birinchi jahon urushida ham lekin berishmadi yo'q berishmadi yolg'onchilar usmonli o'sha nimada chanaqala jangida hindlar ham qatnashdi angliya tarafida falastinni olishda hindlar qatnashdi majburan qatnashdi lekin c ularga baribir rahmat aytmadi bermadi mana bu dars bo'lishi kerakda bugungi kundagilarga ularni mana ukraina nima bo'lyapti shularni va'dasiga ishonib pachchag'i chiqib ketdi to'g'ri yordam beryapti lekin armiya bilan yordam bermayapti endi an nim qo'l bilan berganga qush to'ymas deydimi ixtiyor aka mana shuncha yordam ber men hayron qolaman shu mana qudratli qudratli deymiz shuncha yordam berganida shuncha hududini yo'qotib o'tiribdi ukraina bu g'arb bahaybat mamlakatni qaytarib turibdi unisi ham bor ha ixtiyor aka baribir ukraina ko'p narsasini berib yutqizib qo'yaptida olib qo'yapti masalan g'arb esa u yerda ketdi endi isroilga yordam berishim kerak edi o'zimizda muammolar chiqib qoldi mana shunaqa gaplar bilan ketdi lei o'zini ichida ham ancha nima borda ixtiloflar bor g'arb ham bitta emas ko'pchilik hmm. o'ylaydi mana siyosatchilar yaxshiroq biladi hamidjonlar kamoli rabbivlar g'arbni ichida ham katta siyosiy o'yinlar bor ya'ni uni ham yan bir tarkiblik deb bo'lmaydi yarmi aqsh taraf britaniya taraf yarmi fransiya germaniya alohida ular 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 ham alohida qutub fitna bor ichida shuning uchun ham ukrainada ular bitta nimaga kelaolmayapti agar g'arb birlashsa u allaqachon rossiyani majaqlab maca, maca, tashlardi har tomonlama ho'p <laughs> demak faqat eron va turkiya yani, bosib olinmagan shunaqa desa ham bo'ladi g'arb tomon eronni ham deyarli endi o'sha umuman shoh davrida eron bosib qilishdi ular faqat turkiya to'liq mustaqil sifatida turkiya qoldi shunga yo'l qo'ymadi turkiya ho'p shuncha katta hindlarni angliya flot bilan bosib olish qiyin edi xalq yaxshigina qarshi chiqqanda ololmas edimi deb so'rashibdi yo'q albatta ololmasdi lekin inglizlar xalqni ham pul bilan boshqa narsa bilan mehrini olib qo'ydida mana o'sha hozir o'sha klayf payti ham qarang inglizlar bo'lsa bir mingta askari bor qolgan uch to'rt besh ming o'n mingi hindlardan yollangan qo'shin o'ziniki mana filmlarga e'tibor ber li sopini o'zidan chiqar ha, -ha o'zini askarlar o'sha boburiylar isyon ko'targanda sipohiylar isyon ko'targanda ham o'zinikini o'zi bilan bostirdiku u yerga angliya u yerga katta armiyalarni jalb qilgani yo'q yuz <laughs> minglik armiya olib kela olmasdi ham olib kela olmasdi ham uncha armiyani u vaqtda kemalar boshqacha bo'lgan olib kelganda ham uncha katta armiyalarni olib kela kelolmasdi <laughs> <de>. bu hindiston <laughs> o'sha <laughs> vaqtda ham bir ikki yuz ellik uch yuz million bo'lganmi ha kamida ikki yuz milliondan oshiq bo'lgan ikki yuz milliondan oshiq bilmasdan bir foizi agar jangga kirib ketsa ham tekislab ketadi angliyada bo'lsa o'n million ham aholi bo'lmagan yetti sakkiz million bo'lgan bo'lsa kerak bu yerda o'sha texnologik rivojlanish sanoatlashish tafakkur bu juda muhimdau qarang qarang gap kuchda emasda kichik kichik davlatchalar katta katta davlatlarni o'zi adashmasam to'ra sog'unaymi kimdir yozganku qaysidir nimamiz kichkinagina gollandiya ulkan indoneziyani boshqarayotganligini o'zi hayratlanarli bo'lsa uch to'rt millionlik golland ikki yuz millionlik ha bu ikkinchi jahon urushidan oldin ha shundan <laughs> bilsang bo'ladiku qanday qilib bunchagina davlat bitta ulkan bir musulmon davlatini bemalol mustamlaka qilib boshqarib o'tiribdi <laughs> o'zimizni u uni uzoqni qo'yavering turkistonni o'sha uch to'rt ming askar bilan oldiku kavf mana ruslar o'sha paytda bizda ham bir o'n million aholi bo'lgan bo'lsa kerak butun o'rta osiyoda hisoblasak shunday shunday ho'p bugun ham britaniya qiroli rasman hindiston qiroli hisoblanadimi menimcha yo'q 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 hindiston mustaqil bo'lgan to' mustaqil bo'lgan endi hurmat qilsa kerak ittifoqi bor mana bu britaniya britaniya hamdo'stligi hamdo'stligi britaniya hamdo'stligiu endi nomiga albatta qirol so. deb nima qilgan bilan yeah, bo'ysunmaydi yeah. yo'q yeah, unaqa narsa davlat bo'ysunmaydi lekin be. ma'lum bir davlat masalan avstraliyaga o'xshagan davlatlar bor ularda rasman qirol hisoblanadi yeah, unda ham borku faqat qirolga bo'ysunadi biania yo yo britaniya emas qirol faqat qirol qirolga bo'ysundi degani u britaniyaga bo'ysundi degani emas keyin u ham hech narsa emas agar, agar ma. britaniya mana men angliya qirollariga havasim keladida agar, agar seni angliyada ag'darib tashlasa yana bir o'ttizta davlat xohlaganiga borib qirollik qilasan olavering davlatimiz agar sen qaror qilmasang yana avstraliyaga borib qirollik qilaman yoki kanadaga ixtiyor aka sizga kattakon rahmat rahmat demak biz keyingi ko'rsatuvlarda ham buni yakunlab qo'yishimiz kerak ha yakunlashimiz kerak n katta jang qoldi bular albatta o'sha plesiyonidagi jang ixtiyor aka keling keyingi safarga biroz umumlashtiramiz o'sha le jang bilan boburiylarning tuga qo'shsak bo'ladi mana shuni birga qo'shib bitta ko'rsatuv qilamiz bo'ladib'ladi chunki afsuslanarli holat albatta afsuslanarli holat qarang ixtiyor aka mana shu boburiylar yuz yil davomida yana taxtda qoldi ha qoldi kichikroq hudud bo'lsa ham taxtda qoldi lekin o'sha bir ming sakkiz yuz oltmishinchi yillarga yaqin to'liq adarib tashladi <coughs> to'liq olib tashladi va o'sha vaqtda rossiya turkistonga bostirib kirdi ha bostirib kirdi to'ppa to'g'ri rossiya o'sha vaqtda turkistonga bostirib kirdi va boburiylar endi qaytib hech qanaqasiga ololmadi endi hech qayerga olmasdi shu bilan yakunlandi ixtiyora kattakon xayr